o'zbek guruhlarida ta'lim sifati bilan hech kim qiziqmay e, qo'ydi mintaqaga biz madaniyat olib keldik elektr tokini olib keldik yo'l <laughs> qurib berdik unitazda o'tirishni o'rgatdik deyishadida jisman germaniyada yashadi qalban e, turkistonda bo'ldi turkistondagi bitta shamol ularga borib ularni yuragini titratib turdi ular shunaqangi fidoyilik bilan bu narsaga yondashganki turli xil yo'llarni kashf qilishga hmm. harakat qilishgan bollarni qaytarasan bolalarni qaytarasan degandan keyin fayzlilli xo'jayev aytadi men bittasini ham diplomsiz qaytarmayman jadidlarni bitta gapi juda mashhur edi o'sha paytda evropa madaniyati yaponiyaga boshi bilan kirdi bizga keti bilan kirib kelyapti qancha odamni jo'natishimiz kerak yo'lini qilib bir millionta odamni jo'natishimiz kerak bir million bir millionta odam juda katta reja ha germaniya necha marta menga fuqarolik taklif qildi men o'sha qasamyodimga xiyonat qilib qo'ymaslik uchun meni vatanim yo'q e safda to'g'ri turmading deb bahona bilan otib tashlagan ya'ni munavvaroro mm -hmm. o'zining maktabida na darslikka na o'qitish uchun pul na u bola uchun hech bir narsa so'ragan emas bularga shunday sharoit qilib bergan edi bir boyning uyini sotib olgan hamma sharoit qilingan o'rmonga yaqin va yaxshi pul to'langan u talabalarning hammasi o'qishga kirib ketdi behbudiy aytadiki rus tuzey maktabini bitirganlar ziyoli tugul hayoli ham bo'la olmaydilar qoningni sachratib bo'lsa ham joning nima qilsa ham xalqim oyoqqa tur ikki ming besh yuzta talaba bor <laughs> edi ikki dona o'zbek bor edi sentyabr oyida allaqachon toshkentga yuzlab bolalar kelayotgan edi har tomondan har joydan fitratga xatlar bor munavvar munavvarqarni o'zi gapi bor bir tashkilotimizni yopsa ikkinchini ochdik bir gazetamizni yopsa ikkinchisini ochdik hech bu yo'lda to'xtamadik germaniyaga tinimsiz pul jo'natib turgan talabalardan pul yig'ib olgan kimningdir o'sha nikoh uzugini berib bu yoqqa germaniyada talabalarimiz och qolyapti xo'sh assalomu alaykum barchaga biz navbatdagi qurultoyimizni ochiq deb e'lon qilamiz va bugungi qurultoyimizning mavzusi germaniyada o'qigan o'zbek yoshlari bilamizki bugungi kunda xorijda o'qish o'zbek yoshlarining qaysidir ma'noda orzusi maqsadiga aylandi aynan dunyo ko'rish rivojlangan mamlakatlarning tajribasini olish va aynan mana shu tajribani o'zbekistonga olib kelish ko'plab yoshlarning azaliy orzusi va maqsadi hisoblanadi lekin bizga ma'lumki qadimda musulmon sharqining rivojlangan shaharlariga borib o'sha ilg'or madrasalarida o'qish o'ziga xos bir moda bo'lgan lekin jadidlar davriga kelib turkiya rossiya germaniya kabi davlatlarda zamonaviy ta'lim olish imkoniyatlari tug'ilgan ko'plab o'zbek yoshlari usmonli davlati rossiya va shu jumladan yevropa bilan tanishib aynan mana shu zamonaviy ta'lim tizimini o'rgangan va aynan bugun biz ushbu mavzuda suhbatlashish uchun yuzaga kelgan savollarga oydinlik kiritish maqsadida studiyamizga ustoz tarixchi olim falsafa doktori bahrom aka irzayevni lutfan taklif etdik ustoz xush kelibsiz ustoz e, ijozatingiz bilan e, birinchi savoldan boshlayman e, e, o'sha davrda mintaqaning o'zida bilim olish imkoniyatlari qanday bo'lgan mana bilamiz imperiya davrida rus tuzem maktablari paydo bo'ladi keyin esa usuli jadid maktablari joriy qilinadi lekin aynan, aynan a, universitet ta'limi qanday bo'lgan mintaqaning o'zida shunday imkoniyatlar bo'lganmi yoki yo'q keling aynan shundan boshlasak marhamat uzoq jarayon sababi mustamlakaga aylangan turkistonni endi tushunamiz to'liq nimada edi yarim mustamlaka bo'lgan xorazm bilan buxoro amirligida ham juda ko'p e'tirozlar bor edi sababi ularning o'sha masalan juda katta ıı, vaqflarga ega bo'lgan hattoki o'sha fitrat aytgan e minglab oltin kelib turadigan gokshonga -go o'xshagan madrasalarda ham ta'lim sifati pasayib borayotgan edi ya'ni o'sha asosan qozilar tayyorlash yoki bo'lmasa zamonaviy o'sha e, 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 texnik bilimlar beradigan bir dargoh yo'q edi lekin tabiiyki bu yerda nima bor e, poyezd bor temir yo'lni ahamiyatini bilyapti yevropaga e, chiqish kerak o'sha e, e, buxgalteriya e, mutaxassislari kerak sababi davlatni ushlab turish uchun o'sha e, e, dunyo bilan dunyo ilm fan darajasida kadr mahalliy kadr tayyorlash kerak shu uchun madrasalardan umuman nimani ko'ngilni uzib qo'ygandi sababi bu madrasalar <laughs> ta'lim dasturi bilan masalan ular allaqachon fransiya germaniyaga qorako'l bilan boshqa bir nimalar bilan borayotgandi va bu bu yerda katta nimalik kelib chiqqan norozilik kelib chiqqan mana shu uchun avval bu turkistonda boshlandi keyinchalik esa buxoroda ham xorazmda ham o'sha yarim mustamlaka bo'lgan joylarda ham demak biz oliy ta'limni qayta ko'rib chiqishimiz kerak degan jadidlarni asosiy muammosi shu endi maktabdan boshlash kerak maktabdan ho'p e, maktabni o'qib tugatgandan keyin o'rta ta'limni qayerda olish kerak ya'ni madrasa islohiga ke, madrasadan keyin endi madrasaga ke kimlar dars bera oladi yoki dars beradigan olimlarni qayerdan olib kelamiz mana shu jarayon oxiri bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi yilga kelib toshkentda may oyida bir imdodiya degan xayriya jamiyati ochiladi bunga endi munavvar qori rahbarlik qiladi va bu imdodiya yig'ilgan to'plangan pullarga talabalarni avvalo yangi madrasalar bo'lgan oliya muhammadiya nomidagi tatar ufadagi orenburgdagi madrasalarga keyin esa turkiya va misrga endi hmm. e, o'shan e, masalan nega yevropa masalasini bu paytda qo'ya olmadi desangiz imperiya ruxsat bermasdi e, bulardan bitta bitta maqsad bo'lgan masalan hattoki bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi yilda maxsus komissiya tashkil qilingan ya'ni o'sha jadid maktabida rus tili o'qitmayaptimi deb hmm. ya'ni kelib qolsa agar rus tili o'qitilayotgan bo'lsa zudlik bilan uni jarimaga solgan shuning uchun xaftiyaki qo'yib o'tirishgan oldiga tekshiruvchi kelyapti degandan bir bola oynada qarab turgan tekshiruvchi kelyapti degandan zudlik bilan shunday gapni aytishadiki hattoki o'qituvchilar yig'inida astroumov aytadi qani endi sizlar shu qur'onni o'qib islomni mahkam o'rgansalaringiz bu haligi islom nima holatga kelyapti ba'zi bir o'qituvchilar maktabga jadid maktabiga rus nimalarini olib kiryapti deb o'zicha mehribon aytib buni cho'lpon kuladida ya'ni bu bu imperiyani maxsus siyosati edi milliy maktab tizimiga o'sha zamonaviy fanni kiritmaslik to'qqiz yuz to'qqizinchi yilda demak iyun oyiga kelib buxoroda xuddi shunday jamiyat tuzildi tarbiyaiy atfol degan u esa o'sha yilning o'zida kimlarni jo'natdi o'sha paytda usmonxo'ja ukasi ataulla xo'ja bilan keyinchalik fitrat shu yili ketgan borib keyin o'sha abdusaid mahsum ketgan katta o'sha taraqqiyni istagan muallimlarni o'zini jo'natgan istanbulga borib ular ko'pchilik aytadi fitrat masalan istanbulda asosan yevropadagi ba'zi tarjimalarni o'qib ko'rib demak asar yozishga kirishib ketdi sababi unda o'sha o'zini buxorosi bilan o'zini shakllangan joyi bilan istanbul orqali yevropaga yaqinroq ko'rib shu yerda bir anjumani saodat degan bir turkiston va buxoro endi ularda bitta narsa bor buxoro mustaqil davlat bo'lgani bilan u o'zini u yerdan borgan talabalar turkiyada o'zlarini buxorolik deyish bilan birgalikda turkistonlik deb taqdim qilgan va ularning umumiy e, davrasida asosan toshkentdan borgan xo'janddan borgan farg'onadan borgan jami turkistonliklar yoki bekjon rahmonga o'xshab nimadan xorazmdan borganlar ham hech ham bir ayri bir boshqa boshqa davlatning fuqarosi emas va umumiy turkistonning o'sha e, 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 dardini muhokama qilishgan ular qaytib kelgandan keyin qilgan ishi maktab ochish bo'ldi va bu jarayon turkistonda ham ketayotgan edi ayni paytda ko'plab jadid maktablari jadid maktab uch yil besh yillik maktabni tugatgandan keyin muammo o'rta ta'limni qayerda olamiz va oliy ta'limga e, qayerdan shu uchun bu o'n to'qqizinchi yildayoq bu chig'atoy gurungida bor edi biz e, biz demak bu e, ilmni olish uchun yevropaga borishimiz kerak ilm yevropada e, ekan biz borishimiz kerak va e, ularda hatto o'n to'qqizinchi yilda qurultoy qilib toshkentda shunday qiladiki qancha odamni jo'natishimiz kerak yo'lini qilib bir millionta odamni jo'natishimiz kerak bir million bir millionta odam juda katta reja qiliyapmi ha juda katta reja butun turkiston bo'yicha va butun yevropa davlatlariga endi ularning ichida masalan E, im, imkoni borlari aqli borlari o'qisin boshqalari ko'nchilikni o'rgansin hunarlarni e, o'rgansin e, ishchi bo'lib borsin o'sha ishchilar o'sha jarayonda e, yo'lni o'rganadigan hech bo'lmasa yuk tashuvchi bo'lib bo'lsa ham borsin shu texnikalarni olib kelsin turkiyaga chunki faqat biz e, ta'lim bilan e, demak jamiyatni o'zgartira olmaymiz jamiyatda doimiy o'sha yo'lni qo'yishimiz kerak shu odamlar borib oddiy ishchi bo'lib oddiy xizmatchi e, bo'lib hattoki ularning gapi bor shu etik e, tikishni o'rgansa ham do'kon e, apteka ishini mehmonxona ishini o'rgansa ham biz demak shuni va bu keyin e, bolsheviklarning bosimi ostida e, endi paytda o'sha paytda nima bo'lgandi yana o'n sakkizinchi yilning mayida endi qo'qonda turkiston muxtoriyati qonga botirilgandan keyin bir yumshatib olish uchun e, leninning shaxsan nimasi bilan turkistonda universitet ochildi mm -hmm. bu popov rahbarligida turkiston davlat universiteti ochildi lekin buni juda vahima qilib aytishdida işte lekin u yerda birorta pedagogik jamoasida ham talabalarda ham mahalliy millatga mansub hech kim yo'q edi vakil yo'q edi yo'q edi sababi imtihon shunchalik murakkab ediki o'sha ilmlarni o'qitadigan birorta o'rta, orta bosqich ta'lim bo'lmagani uchun hmm. kiraolmasdi tayyorlaninglar dedi tayyorlov kurslari yo'q keyin E, buni chiroyli qilib taqdim qilgandan keyin o'sha e, paytda munavvar qoriga imkon bo'ladi bu, eski shahar qismida turkiston xalq musulmon dorul dorilfunini <im> ya'ni e, musulmonlar e, dorul funini bu ham o'zi xalq dorul funini degan jurnalni ta'sis qildi bu jurnalda biz o'qiymiz bir nechta son chiqqan va unda e, zudlik zü, zü, bilan e, atrofdan ikkita oliy ta'lim dargohi tayyorladi bittasi dorul muallimin o'zi munavvarqornin o'zi xalq dorul rektor bo'lgan bo'lsa endi bugungi tilimiz bilan dorul mualliminga ya'ni pedagogika universitetiga shogirdi shogirdjon rahimiyni qo'ydi unga ko'ra o'sha toshkent va samarqandda taniqli bo'lgan maktab muallimlarini maktablarni demak o'sha dorul mualliminning asosiy kadr tayyorlovchisi qilib qo'ydi yigirma beshta maktab bor edi bular navoiy maktabi nodira maktabi mashrab maktabi ulug'bek maktabi ibn sino maktabi nomidan ko'rinib turibdiki o'sha maktablar demak o'sha dori mualliminga o'qitayotgan o'qituvchilar uchun malaka oshiradigan joy va o'sha nimasiga qarab o'sha maktabni nomiga qarab ixtisoslik mutaxassislik u yerda yana bir narsa aytadi tortaxassislik deydi ya'ni yo'naltirilgan fizika matematika shunga o'xshagan hattoki e, bu deydi bitta de maktab bilan emas oldida bir bog'chaga o'xshagan bir narsa ham qilaylik deydi chunki o'sha kimyoga o'xshagan e, texnikaga o'xshagan e, e, fanlarni bizni uzoq bo'lgan ya'ni ko'zi bilan ko'zi pishimagan bolalarga o'rgatish sevgi o'zgartish juda qiyin shu uchun e, bog'chaga o'xshagan bir e, nima juda yosh bolalarni olib keladigan joy qiladida uni bezaydi turli poyezdchalar kichkina kichkina shu texnika mashinachalar shakllari bilan shu bolalarda o'sha mexanikani hmm. tushunish nimasini o'rgatish uchun keyin buni e, universitetning professorlari juda qattiq tanqid qiladi hech joyda yo'q qanaqa universitetki universitetni oldida maktabi bog'chasi bo'ladigan bo'lsa bu yevropada bu universitet deyilmaydi selar e, nima qilyapsizlar lekin bular majbur edi ikkinchi bir oliy ta'lim dargohiga o'xshagan narsa tashkil qildi bu san'at va o'sha musiqa uh -huh. ya'ni buni ham saqlab qolishimiz kerak ana o'shaning e, nimasidan keyin kompozitorlar yetishib chiqdi o'sha uh -huh. yunus rajabiy rizq rajabiylar ular alohida ya'ni uchta yo'nalishda pedagogika sohasida lekin behbudiy bundan juda ilhomlanadi samarqandga borib murojaat qiladi tabiiy samarqandda ta unga ruxsat berishmaydi yigirmanchi yildayoq ya'ni bir yildan oshiqroq faoliyat ko'rsatganda ikkovini ham yopadi kuch bilan chunki sizlarda universitet bor mana ochib qo'yibmiz undan ko'ra bolalarni tayyorlab shu yerda o'qitinglar yigirma ikkinchi yilga kelib esa turkistonda butun o'sha dunyoga universitet ochdik mana yo'q oliy ta'limni olib keldik deb e'lon qilingan turkiston darul fununida darulfununida universitetida davlat de, universitetida ikki ming besh yuzta talaba bor edi ikki dona o'zbek bor edi bittasi saidalixo'ja ikkinchisi ahmadjon e, ibrohim bu kishi e, bu ikkalasi ham professor bo'ldi bu ikkalasi ham turkiyada saksoninchi e, yillargacha yashadi u kishini avlodlari hozir e, professorlar juda katta endi bu ikkita odam ham norozi edi sababi e, u, u ularga umuman xuddi e, haligi afrikada masalan e, yoki amerikada o'sha payt qora tanlilarga mm -hmm. ko'rsatilgandek e, nazar pusand qilmas har xil uni kamsitishga yo'l e, qo'yar va bu e, bu nafratni chiday chidayolmagan saidalixo'ja u bo'lmasa eng turkistonning iftixori o'sha e, ikkita talabadan bittasi yigirma ikkinchi yilda bilim jamiyatiga murojaat qiladida bilim jamiyatiga murojaat qiladida bizni maqsadimiz deydi germaniyada o'qish bizga hech bo'lmasa imkoniyat <summit> beringlar o'n kishini ta'minlab <summit> beringlar deb o'sha o'sha paytda endi turkiston morof ministrligi orqali hukumatga chiqadi hukumat aytadiki bizda bitta bolani ham o'qitishga imkoniyatimiz yo'q bizda umuman pul yo'q shundan keyin bular achchiqlanadida o'sha faol yoshlar bu yerda salimxon tillaxonov endi yosh bo'lgan bular ham hammasi to'lagan mo'min bular hammasi yig'iladida E, bo'lmasa deydi e, boyagi yoshlardan ichidan bir birini taniydiganlar biri parkentga biri farg'onaga boshqa biri umuman e, olay tog'lariga borib qirg'izlarga e, qozoq e, nima boylariga murojaat qiladi biz shunday e, nima qildik ko'mak jamiyatini tuzdik e, pul bizga kerak va shundan keyin oqib kela boshlaydi kimdir beshta qo'y kimdir bitta ot kimdir bir qop turshak kimdir bir mato beradi farg'onada asosan savdogarlar va o'shalarning hammasi karvon karvon bo'lib toshkentga bozorga kela boshlaydi va bu pullar asta sekin to'plana boshlagandan keyin mana shu orqali ko'makning moliyaviy bir nimasi shakllana boshlaydi va shu jarayon ketayotgan paytda germaniyadan bir xabar bo'ladi ya'ni yagona turkistonlik yigit abduvahob murodiy bu kishi o'n to'qqizinchi yilda akmal ikromov o'sha muallimlar jamiyatining xazinasi bor edi toshkentdagi puldor odamlardan e, to'plangan boylardan to'plangan pul pulni shunday oladida sen ket germaniyada o'qimoqchi bo'lsang deb o'sha pulni akmal ikromov bunga berib yuboradi bu afg'oniston orqali turkiyaga boradi turkiyada yo'lni qilib germaniyaga o'tib olib berlinda endi u kishi o'zi adabiyotchi odam edi shoir edi o'qituvchi edi til adabiyotdan dars berardi lekin germaniyada endi til adabiyotni o'rganmaydiku borib turkiston uchun eng muhim deb hisoblagan agronomlik o'sha yerga ishlov berish chunki ular turkistonda albatta ikkita yo'nalish bizni qutqarishi mumkin deydi bittasi yerimiz hosil bilan ya'ni biz baribir agrar davlat bo'lamiz deydi agrar davlat bo'lib o'zimizni mahsulotimizni sifatli chiqarish uchun bizga texnikalar kerak deydi ikkita yo'nalish shuning uchun va madanchilik sohasi bo'lishi mumkin yer ostimizda boyliklarimiz bor uchinchi yo'nalish yo'q bizga deydi ya'niki jahon bozorida falonchi mahsulotimiz bilan degan nimani bu juda uzoq o'y deydi shuning uchun yo agrar e, holatda o'zimiz ta'minlaymiz ikkinchidan madanlarimiz bilan nimadir qilamiz degan shuning uchun u kishi agronom o'sha e, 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 akademiyasida o'qiydi berlinda va bu kishidan xat keladiki turkistonga sizlar bir harakat boshlabsizlar qo'llab quvvatlayman qo men shu paytgacha hech bir kulmadim bu bi yerda chunki e, men germaniyaga kelganda shunday o'sha e, e, narsalarni ko'rdimki e, demak turkistonda bitta e, tegirmon bir kunda masalan o'n qop un chiqaradigan bo'lsa bu bi yerda bir necha tonna yoki bo'lmasa butun turkistonni ta'minlaydigan bitta o'sha e, e, zavod shuncha mahsulot ishlab chiqaryapti yoki ya bo'lmasa osmonda uchayotgan samolyotlar avtomobillar haqida gaplar bo'ladi xatda bundan juda ilhomlangan bu xat juda yam qo'lma qo'l bo'lib ketadi va u yerda bu turli davralarda o'qiladi xullas buni bundan hammani sevimli shoiri cho'lpon xabar topdi bundan akmal ikromov o'zi endi jo'natib yuborgan yo'l bilan o'sha paytda endi bu paytga kelib davlat nima darajasiga ancha ko'tarilib qolgan odam yigirma ikkinchi yilga kelib o'sha tanilib qolgan odam abdulla rahimbayevga o'xshagan insonlar xullas hukumat tomonidan ham yordam beramiz deganday qiladi va fayzulla xo'jayevga murojaat qiladi tabiiyki bu fitratning orzusi edi bular imkoniyati yaxshiroq edi va bo'ldi ishga tushinglar dedi shu orqali yigirma ikkinchi yilda bitta shu hodisa sodir bo'ldi mayda demak tashkilot rasman beshinchi may kuni tuzildi sentyabr oyida allaqachon toshkentga yuzlab bolalar kelayotgan edi har tomondan har joydan fitratga xatlar bor iltimos menga ham endi pasport qilish masalasi juda yam og'ir bo'lgan imkon qadar to'sqinlik bo'lgan shunda fayzulla xo'jayev demak mana o'sha biz aytgan xo'jaga sattor jabborga vali qayumxonga vali qayumxonni shu paytgacha endi u toshkentda tug'ilib katta bo'lgan odam lekin shu paytgacha buxorolik buxorolik deb beradi sababi buxoroni pasporti bilan ketgan buxoroni pasporti bilan ketgan keyin shu uchun buxorolik bo'lib qoldi to'rtinchi odam endi to'rt kishini ta'minlaydi keyinchalik ko'makdan tushgan pullar bilan yana boshqa yo'llar bilan xullas sentyabr noyabr oylarida e, turkistondan yetmish de to'rtta deyapti aslida undan ancha ko'p yana qizig'i e, bu turkiyada o'qib yotgan bolalarni ham o'sha e, endi yaqin e, hmm. yo'l bilan germaniyaga yetkazadi sabab sonida nimaga e, yashirgan desangiz e, sovet hukumatidan yashirgan buni masalan nechta o'qitayotganligini boyogi e, pasport qilib berilganlari bor hmm. undan tashqari u yoqdan ketganlari imkon qadar kamroq ma'lumot berishga harakat qilgan lekin qizig'i yigirma uchinchi yilda endi har yiliga jo'natib turamiz ko'paytirib degan edi minglab bolalarni jo'natamiz degan edi afsuski bir dona ham bola jo'natilgani yo'q yigirma uchinchi yilda yigirma uchinchi yildayoq allaqachon nimani ko'makni yopdi hujjatlarini nima qildi ko'makka rahbarlik qilayotgan salimxon tillaxonovni demak qamab bir necha marta o'ldirishga harakat bo'lgandan keyin u kishi ham to'xtadi o'rniga mashhurroq odamlar yo'lga kirdi masalan hojimuyin shunga o'xshagan kishilar demak o'zi bir yil davomida jo'natishga erishgan ekan ha uch oy lekin hmm. ustoz mana bevosita savol tug'iladida ya'ni jadidlardan avval ham boshlanganda bu jarayon ya'ni rossiyaga borib o'qish misol uchun mana bizga ma'lum aslzoda va boy oilalardan bo'lgan vakillar misol uchun amir olimxon Al yoki deylik fayzulla xo'jayevlar ham peterburgda tahsil olishgan endi tabiiyki savol tug'iladi bunaqangi yoshlarni soni qancha bo'lgan va ular o'sha rossiyada deylik peterburgda o'qib kelgandan keyin mintaqaga bu narsa qandaydir foyda bera olganmi yoki yo'q doktor muhammadyor degan cho'lponning hali bolalik paytida o'n to'rt sadoy farg'onada bir felyatun deb yozgan endi bir taxminiy bir orzusidagi insoni bor u xorijda o'qigan bola u judayam kiyinishi ham har jihatdan va vatanparvar har narsada o'sha millatn ravnaqini ko'zlaydi va uning olgan prototipi o'sha obit chatoq Mm -hmm. ya'ni turkiston muxtoriyatining o'sha oziq e, e, vaziri bo'lgan obidjon mahmudov farg'ona o'sha e, sadoy farg'onani o'zi nimasi ya'niki bu odamning mo'jizasi shunda u peterburgda madanchilik umuman konchilik sohasida o'qigan edi va millioner edi o'sha xususiy e, konlari bor edi bir nechta farg'onani o'zida konlarni topdi oldicheekanda mm -hmm. ochgan bo'lsa keyin farg'onada juda badavlat odam bo'lib ketdi va uning ko'zi ochiq edi ya'ni dunyodagi ahvol ya'ni boshqalar bilan ya'ni imperiya vakillari bilan gaplashgan paytda an'ana bo'yicha egilib turmasdi an'ana bo'yicha ularga cheksiz hurmat ko'rsatib o'zini haligi xor xas uh, tutmasdi g'ururli bo'lgan a hmm. sababi u tilini ham bilardi va puli ham bor edi bu esa o'sha yosh cho'lponga hammani shunday bo'lishini xohlardi va shu shu uchun shunaqa odam ikkinchisi ubaydulla xo'jayev hmm. ubaydulla xo'jayev masalan o'sha aka ukalarni olib kelib o'n yettinchi yilda hattoki kirinskiyni ya'ni hukumati boshlig'ini oldin toshkentga keyin andijonga olib borib andijonda odamlar bilan kiyimini yechib mahalliy kiyimda kiyin ko'rishgacha olib keldi <im> va bu uning o'sha biza bilamiz tolstoyga yozgan xatlari va tolstoyning unga javob yozishi ya'ni tolstoyning adabiyotidagi o'sha hoksorlik nazariyasi ya'ni yomonlikka yaxshilikning qanchalik mustamlaka sharoitida fikrlari bu yosh yuristni demak shunaqa bir bu ham saratovda o'qigan birinchi huquqshunos sifatida bilamiz bunday odamlar mustafa cho'qayga o'xshagan toshbolot norbotabekovga o'xshagan peterburgda o'qigan bolalar o'zbeklar orasidan ham chiqayotgan edi oldin o'sha alashning asosiy liderlari bo'lgan kishilar oldinroq o'qigan men bitta narsani aytishim kerak muhiddin tursunxo'jayevning bir xotirasi borda u odam o'zi qozining bolasi bo'lgan mm -hmm. endi e, qozi degani o'sha davrda juda hurmatli e, odamni bolasi va uni erkatoy bolasi bo'lgan ham iqtisodi ham yaxshi odam bu bo'lgan faqat u bir alam bilan e, yozadida men e, turkiston real maktabiga o'qishga kiraman deb kelgandim ki e, meni sen sardning bolasiga e, demak e, nima bu yerga kirish e, nima bo'libdi deb miltiqning orqasi bilan urdi keyin o'sha e, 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 kaufmanni haykali bo'lgan hozirgi skverda hmm. o'tirib yig'lamoqchi bo'lgan ekan sen bu bu yerga qayerdan kelib qolding <laughs> u toshkentning qozisining bolasi xullas shu darajada shu darajada e, imperiya davrida bordiki hattoki o'sha e, e, toshkentdagi seminariyaga o'zbekning juda ishonchli e, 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 o'sha потомственnый почетный граждanнин bo'lmasa o'qishga kirolmagan iqtidori g'ovlab e, oqib ketgan bo'lsa ham ya'ni juda yorqin iqtidor bo'lsa ham mm -hmm. bor yo'g'i o'sha o'zbek bo'lganligi uchun bu huquq to'g'ri e, dasht ya'ni oldinroq mustamlaka bo'lgan o'sha e, e, turkiylarda bor edi masalan mm -hmm. lekin aynan shaharlarning asosiy avangard millati bo'lgan u o'zbeklarga nisbatan bu narsa shahar xalqiga nisbatan o'sha bo'lmagan shuning uchun bular o'zini undan ham yaxshiroq joyni hattoki moskvada masalan botu hech qachon moskvada u moskva iqtisodiyot universitetida o'qigan majbur mm -hmm. bo'lgan sababi germaniyaga ketishga unga yo'l bermagan botuga botuvga yo'l bermagan lekin uning botuning vazifasi botu haqida aytadi o'sha eng nimasi bilasiz xayrinisoni atab moskvada she'r aytdi ya'ni qiz bola bo'lib germaniyaga borayotgan o'sha xayrinisoga degan dəkə bu she'r bor bu yerda mm -hmm. juda mazmunli she'r hozir ham masalan qizlarga nisbatan aytish mumkinki o'qib ko'rsa bo'ladi sababi sen oriqsan sen demak zaifasan lekin oldinga qo'ygan buyuk maqsadingning oldida sen hammamizdan kuchlimizsan hmm. sen qo'rqmay shu e, demak onalarimiz shu millatimizning vakilasi sifatida da seni tort pastga tortmoqchi bo'ladigan aldamoqchi bo'ladigan seni o'sha zaifligingdan foydalanib seni xorlamoqchi bo'ladiganlar bo'ladi lekin sen shunday e, bir kuchingni ko'rsatginki demak oldinga qo'ygan maqsad yo'lida deb yozgan bu she'r juda mazmunli e, she'r nima bo'lsa ham lekin o'sha botu demak germaniyaga tinimsiz pul jo'natib turgan talabalardan pul yig'ib olgan kimningdir o'sha nikoh uzugini berib bu yoqqa germaniyada talabalarimiz och qolyapti bu yerga keladigan bo'lsa farg'onaga tinimsiz kelib turgan badavlatroq bə, odamlarga iltimos qilgan tushuntirgan chunki o'sha pulni to'g'ridan to'g'ri jo'natishni ham iloji bo'lmagan mm -hmm. bu diplomat yigit bo'lgan yanar e, said nosir mirjalilov ham juda e, aqlli bo'lgan moskvada endi majbur edi torksinga o'xshagan germaniyaning firmalari bo'lardi bular turli nomlar bilan o'sha firmaga pul o'tkazib yuborardi mm -hmm. firma go'yoki mahsulot qilib boshqa qilib uni borib talabalarga beradi ya'ni to'g'ridan to'g'ri toğru, nomardchilik shunchaki demak o'sha talabalar majbur bo'lsin och qolib turkistonga qaytishga aylana aylana yo'llar bilan um, ya'ni hal etilgan aylana yo'l bilan umuman chet elda yoshlarni o'qitish kvesd bo'lgan ekan kveste bo'lgan ekan man va hozir mana ustozni gaplaridan keyin shunaqangi xayol kelyaptiki ya'ni bu ular shunaqangi fidoyilik bilan bu narsaga yondashganki hmm. turli xil yo'llarni kashf qilishga harakat hmm. qilishgan um, umuman o'sha davr haqida bizda yetarli tushuncha yo'q yani mana <sansiyon> <hı> bahrom aka ustozga o'xshagan olimlarimiz chiqyaptiyu umuman olganda biz masalan deylik hatto qozoq qo'shnilarimizchalik o'rgandik deb o'ylamayman <saq> to'g'risi to'g'ri hozir mana ozgina suhbatdan kelib chiqayotgan xulosa shuki o'sha davrdagi muhit atmosfera umuman biz kitoblarda darsliklarda o'qigandan ko'ra murakkabroq <saq> bo'lganda to'g'ri endi manga ko'pgina ma'lumotlar <laughs> tanish lekin bitta narsaga biroz hayron qoldim boya aytdingiz ustoz o'sha yangi usul maktablarida rus tilini o'rgatib qo'ymasin deb nazorat qilgan man bilaman ruslashtirish siyosati <laughs> haqida bilaman endi bu siyosat aslida rossiya imperiyasi davrida to'liq amalga oshirilmagan hatto shunaqa joylari borki e, bu yoqdagi rus ziyolilari shikoyat xatlar yozganda ruslashtirish siyosati yaxshi olib borilmayapti mana hmm. bir chekkada deylik rus tizim maktabini ochgansan dars o'tilmayapti hech kim kelmaydi bolasini bermaydi ya'ni nazorat kuchli bo'lgan hmm, o'qituvchilar nomiga dars o'tib qo'yadi xullas hmm. san yaxshi ruslashtirmayapsizlar deb shunaqa shikoyatlar berilgan lekin boshqa tomonlama o'sha rus tilini bilishdan to'sish holatlari <laughs> e, ham bo'lgan ekan hozir man buni uncha ma tushuna olmayapman motivlarini o'ylashimcha e, qanaqa tushuntirish mumkin aynan rus tilini ham u orqali zamonaviy bilimni ham bizni yo'nalishimizdan olsin masalan faqat <laughs> rus tuze maktablari bu borada monopol bo'lsin degan bir qarash bo'lganmi olayotgan bilimi nazorat ostida bo'lsin man shunaqa deb tushundim hozir endi bilmadim to'g'risini hozir bu masala ham bor to'g'ri aytdingiz jadidlarni bitta gapi juda mashhur edi o'sha paytda ovropa madaniyati yaponiyaga boshi bilan kirdi bizga keti bilan kirib kelyapti nimaga sababi shu uchun bu, bu yerda <laughs> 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 rus tilini o'rganishga hattoki muftiy sadirdinxon birinchi rus tuzem maktabida o'qigan e, abdulla qodiriy ham rus tuzem maktabida o'qigan rus tilini o'rganishga qarshi emas edi bular rus tilini o'rganish uchun endi nega rus tilini jadid maktabida o'rganmasin shu e, yerda behbudiyning maqolasini eslaylik behbudiy aytadiki rus tuzem maktabini bitirganlar ziyoli tugul hayoli ham bo'la olmaydilar Hmm. ya'ni rus tuzi maktabida ular so'kib ular ichkilik ular dindan juda uzoq ya'ni o'zining hmm. millatini past ko'rib o'zini millatiga nisbatan boshqa millatni o'sha mustamlakachi millatni yuksakka qo'yib o'rgatar edi rusparastlik hmm. bu yerda muammo yani. shunda edi bular o'rgatadigan rus tili esa o'zligini anglagan holatda bularga rus tilini masalan behbudiy ham hattoki behbudiy ham rus yozuvchilarining asarlarini tarjima qilishga harakat qiladi ya'ni o'zi o'rganishga boshqalar ham hammasida bor masalan darsliklarida ularning hikoyalaridan foydalanadi ya'ni o'sha yangi usul bo'ladigan bo'lsa bo'lsin deb lekin uni mana qarang ikkita gazeta bor turkiston viloyati gazetasi bu imperiyaning siyosatini yo'naltiradigan o'sha mm -hmm. e, oqlaydigan gazeta ikkinchisi jadid gazetasi ikkovi ham gazeta bittasi uchun hamma sharoit qilib o'qi deydi hech kim o'qimaydi harakat qiladi demak bunida jadid gazetasini chiqqandan besh sonda yopmoqchi bo'ladi lekin u gazeta allaqachon farg'onadan qobulgacha tarqaydi sababi o'sha o'sha rus tili rus tili masalasida ham xuddi shunday jadid maktabida o'qitiladigan rus tili u demak bularning foydasiga o'sha manbalarni o'qish uchun ikkinchisida bo'lsa ular aytadiki rus tizim maktabida rus tilini shunday o'rgatingki judaham bilib ketgan taqdirda ham qizarib tursin <laughs> ya'ni chala savodsiz o'sha xizmatkorlarni tayyorlashga yo'naltirilgan edi bu rus tizi maktabida mukammal e, rus tilini o'rgatish emas shuin uchun <laughs> masala buni ustida edi e, masalan o'sha e, e, ibratning o'sha e, olti tillik lug'atida ham hamma tillarni o'rganishni o'quvchisi uchun o'qituvchi e, zarur deb biladi jumladan rus tilini ham lekin o'sha tillardan e, foydalanish o'sha Uş tillardan o'sha millatning quliga aylanmaslik endi mana germaniyaga ketayotgan ketgan talabalarning oldiga uchta vazifa qo'yildi deb aytdim birinchidan bular aytadiki e, bizlar yuz yil davomida germaniyaga o'qituvchi o'quvchimizni jo'natmaylik bizlar besh yilda demak siz besh yilda oliy ta'limni olib kelganingizdan keyin siz bu yoqqa kelib o'sha ilmni bizni bolalarimizga beravering Hmm. ya'ni siz o'sha sohaning pedagogikasini o'rganib hmm. keling eng zo'r olimlarni ro'yxatini menga olib keling deydi england degan o'sha olimni fayzullaxo'jayev o'zi borib olib kelgan edi professorni bir nechta professorlarni bu yerdagi ta'lim dargohlarida dars bergan endi bu talabalar ham borib u yerdan o'sha sohani pedagogikasini o'rgangan o'sha sohani eng mukammal kitoblarini o'rgangan o'sha sohani uchinchi vazifasi lug'atini mm -hmm. ya'ni bu e, bularni juda qiziq gapi bor bu munavvar qoriga tegishli bir fan agar bir tilda olinadigan bo'lsa qurol ularning qo'lida qoladi deydi ya'ni biz siz agar kimyoni ingliz tilida o'rgansangiz siz ingliz e, nimasida bo'lasiz agar bizlar kimyoni o'zbek tilida talabamizga o'quvchimizga o'rgatadigan bo'lsak u ongida muhrlanadi deydi hmm. va u ixtiro qila oladi deydi bo'lmasa birovlarning ixtirosini ko'tarib yuradigan nimaga aylanib qoladi tashuvchi bo'lib qoladi ha bu fanni bizda ildiz otishi uchun o'sha fanning lug'atini qilishimiz kerak shu <coughs> uchun men o'zim ko'rgan narsam bor uchta to'rtta nimada delosida bor varaqlarda masalan bu bir texnikaning har bir boltmi qaysi so'zdan olingan nima deyilgan nechi santimetr qanday xuddi nimalarga josuzlarga o'xshaydi shunaqa nima, nima qilingan va u nima deyiladi qaysi so'zdan olingan asli nemis so'zi emas bu deydi bu deydi fransuzmi ingliz so'zimi shu so'zni masalan shuni o'rniga o'zbekchaga shunaqa deb aytsa birovchimi nimachi deb aytsak bo'ladi deb o'zicha har bitta so'zga nima lug'at tuzib kelgan hmm. terminologiya eri Terminalog atamalar e'tibor bersangiz eng ko'p atama lug'at hammasinig ishi demak bu yerga kelgandan keyin masalan e, bir joyda paxta agronoma masalan olimjon qodiriyni aytaylik masalan rishtonda bitta e, katta hududning paxtasiga mas'ul bo'lgan e, ishlab chiqaruvchi o'zi traktorlarda suratga tushgan lekin shu bilan cheklanmasdan farg'ona universitetida shu fandan dars bergan endi bu uni o'zini nimasi i keyin beshta darslik de yaratgan chunki uh o'zbek bolalari uchun chunki rus kitoblari ko'p edi o'zbek bolalari uchun darslik yo'q edi o'quv qo'llanma yo'q edi keyin o'ttiz e, to'rtinchi yil samarqandga borib aspiranturaga kirib o'sha paytda aytadiki temasi tuproqshunoslik edi bu qolib ketdi lekin oltitami yettita kitob yozdi deydi talabalarga bir nechta fanning asoslarini nima qilgan chunki ongiga singib ketgan o'sha olib kelgan manbasi bor <im> paytdan foydalanib o'shani demak darsliklarni yaratgan va imkon qadar xuddi haligi bu shunaqa jo'natilgan bolalar <im> şu, edida va shu narsani amalga oshirdi keyinchalik bularni bu yutuqlarni axborotiga ega bo'lgandan keyin mana endi bularni yo'q qilib tashlash kerak deb bir kunda qirib tashladi ustoz mana monografiyangizda aynan ko'mak tashkiloti haqida so'z yuritiladi va umuman olganda o'sha monografiya ko'mak tashkilotiga bag'ishlangan o'zi bunga o'xshagan tashkilotlar mintaqada bo'lganmi va umuman ko'mak tashkilotining ko'rsatgan xizmatlari faoliyati boshqa tashkilotlardan farq qilganmi yoki yo'q uzr fursatdan foydalanib mm -hmm. doimgidek kitob haqida <laughs> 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 ma'lumot berib o'taylik mehmonimiz bahrom aka irzayevni shu kitoblari bor aynan hozir gaplashilayotgan mavzuga bag'ishlangan germaniyada ta'lim olgan turkiston yoshlari degan yangi chop etilgan kitob bu turkiy kengash ko'magida adashmasam chop etilgan turkiy mm -hmm. de <laughs> <deşkir. gülüyor> davlatlar <de> <laughs> tashkiloti ko'magida chop etilgan ilmiy tadqiqot buni hammaga tavsiya qilib qolamiz juda muhim dolzarb mavzudagi noyob tadqiqot bu ko'mak e, masalasida e, biz o'rganadigan narsa juda nodir hodisa bir ming to'qqiz yuz to'qqizinchi yildan boshlandi dedik lekin endi uni kulminatsiyasi ko'mak va eng nimaligi ham samaraliligi ham hozir bir nechta insonlar haqida gapiryapmiz umumiy soni qancha edi ikki yuzi yetmishta ellik nafari ozarbayjonda yuz ellik nafariga yaqini moskvada va peterburgda eng nufuzli universitet masalan petrovskiy akademiyasi o'sha payt uchun butun dunyodagi haligi nimalarda bilan ilmiy salohiyati yetarli bo'lganda imperiyaning eng nima bu ahmadjon ibrohimni bir nimasi bor yakutiyadaday dehqonchilikka noqulay bir hududdan o'nga yaqin talabani ko'rdim shuyer petrovskiyda o'qiyotgan turkiston uchun suv va havodek zarur bo'lgan o'sha e, zamonaviy ilmlar uh -huh. e, agronomiya sohasidagija e, bir dona talabaning yo'qligi meni juda xo'rlantirdi deydi aziz nimalar e, yoshlar siz shu yerda o'qing va bu e, petrovskiy akademiyasini to'liq ta'riflab chiqadi и e, elektrotexnika moskvadagi bularga hammasiga talaba joylandi meditsina meditsina sohasi ya'ni o'sha rishtaga o'xshagan kasalliklar sillar tuberkulyozlar to'lib yotgan turkistonga <imcəlliklər> yoki bo'lmasa ayollar bolalar o'limini ko'p shular shu şu universitetlarga siz kirishingiz bugunoq kirishingiz kerak deydi va ularni hammasiga o'qituvchi yollab olib besh oy olti oy davomida bitta katta katta xonalarda bolalar o'qigan xuddi haligi repetitorga o'xshab va mm -hmm. eng qizig'i bittasi ham kirolmaydi deyishgan edi kulish kutishgan kül edi lekin e, fayzulla xo'jayev shaxsan o'zi shunaqa e, yollangan o'qituvchi bilan o'rgangani uchun e, bu bularga shunday sharoit qilib bergan edi bir boyning uyini sotib olgan hamma sharoit qilingan mm -hmm. o'rmonga yaqin va yaxshi pul to'langan u talabalarning hammasi o'qishga kirib ketdi ki Hmm. va bu talabalar keyingi yildan boshlab eng qizig'i mayli germaniyani aytdim germaniya hay xorij ekan kapitalist ekan to'g'ri kelmas ekan keyingi yildan boshlab na moskva na peterburgdagi boyagi universitetlarga bitta talaba kiritishning iloji bo'lmadi nima uchun kirib ketgani uchun endi jiddiyroq to'siq qo ketyapti deb jiddiy qo'ygan sabab nima qo'ydi albatta kelayotgan talaba kompartiya a'zosi bo'lishi ha albatta komsomolda besh yillik nimami uch yillik ha uch yillik nima staj va tavsiyanoma mafkura <im> o'rtaga tushdi hunki bu bular bu bu yoshlar madrasani ko'rgan bu yoshlar o'sha <im> şey, tum nima deydi ularning bir gapi bor haligi proletariyatning tumayoqlardan emas ya'ni yo'qsul emas otasi yo'qsul bo'lmagan shu uchun bu ishonchsiz deb shu yo'l bilan demak aytyapmizki na moskvaga ham talaba jo'natishni imkoniyati bo'lmadi sizlarga shu xuddi shu yo'l bilan turkiston universitetiga guruhlar ochib beramiz dedi oson qilib qo'ydi umuman imtihonlarni yo'q qilib qo'ydi va eng yin qizig'i endi turkiston universiteti kechagi professorlar emas umuman hech kim bo'lmagan narsa hech kim bo'lmagan kishilariga gə to'lib ketdi ta'lim sifati keskin o'zbek guruhlarida ta'lim sifati bilan hech kim e, qiziqmay qo'ydi sababi moskvaga peterburgga boyagi universitetlarga bormasa bo'ldi ya'ni o'sha o'sha şey yo'l bilan o'zining kadrini tayyorlashga kirishdi bu juda hujjatlar hmm. shunaqa nima qiladiki ko'mak nafaqat germaniya ko'mak deganda germaniyani tushunish kerak emas masalan ozarbayjonga hmm. aytdik bakuda masalan sobir rahimov bakudagi harbiy hmm. institutda o'qigan hmm. harbiy hmm. maktabda o'qigan bunga o'xshagan sobir rahimov endi general bo'lib ketgani uchun bilamiz yigirma beshta bola hmm. Yig ya'ni bularga harbiylar nima kerak tushunib olaverasiz mm. nima uchun kerakligini nega shu sohaga san'at e, masalan o'sha opera asosiy ularni ko'rsatadigan jihati <lulik> ya'ni e, ganjaga jo'natyapti nimaga jo'natyapti sababi turkiya uchun ahamiyatli u yerda xatlar bor turkiyaga um, chiqib aloqani ushlab turish uchun turkiyada yuzlab talabalar bor <im> va o'sha bakudagi talabalar bilan o'sha tiblisdagi nimalar bilan o'sha yerda ular kelib o'sha elchixonaliklar bo'lib ma'lum bir aloqani ushlab turish uchun qorako'lni chiqarish uchun bu ə, baku shu uchun ham kerak edi va ozarbayjon bilan umuman turkiya bilan madaniy aloqalarni ushlab turish uchun bu juda chuqur o'ylangan dastur edi buni sezib qoldiyu to'xtatdi endi bundan keyin aytdikki boshqa paytlarda ham endi ko'makni aytdik ko'makdan keyin ko'makka ko'makni allaqachon dushman deb e'lon qilgandan keyin ikkinchi yo'lga o'tdi e, munavvar qorni o'zi gapi bor bir tashkilotimizni yopsa ikkinchini ochdik bir gazetamizni yopsa ikkinchisini ochdik hech bu yo'lda to'xtamadik imkoniyat bo'ldi desa o'sha paytdan zarracha bo'lsa ham bir qadamni olaverdik agar biz bahona qidirmadik e, bizga endi qo'ymayapti demadik deb yoki bo'lmasa bugun ham masalan nega ko'mak ochmaymiz bu juda uh, qiziq narsanida bu o'sha tarixiy hodisada masalan aytamizki qani endi o'shanday boylar bo'lsa o'sha paytlarda ham bor qodiriyning gapi bor falonchi boy millioner <un>, uh, bitta uh, nima berdi bir satil ko'z yosh berdi uh, katta ming so'mlik duo berdi demak shunday yo ha bu xuddi shu narsani uh, behbudi ham yozadi ya'ni o'sha boylar deganni uh, endi u qiynalib topsa kerakda pulni shuning yeah. uchun birdaniga <laughs> bermaydi shu <laughs> yeah, uchun ha. hozir gazetani varaqlasangiz yigirmanchi yillarda qani kim pul beribdi desangiz boshida turgan odam cho'lpon Uh -huh. bitta konsert o'tkazsa to'liq pulni olib kelib shunga tashlaydi hojimuyun o'sha e, odamlarni hammasini taniysiz shuning uchun ham bular millat qahramonlarida mm -hmm. keyin bundan keyin boyagi uyalgandan ham boyagi boylar ham qo'shilgan nimadir qilgan va millatni masalan biza ziyoli bo'ladigan bo'lsak sen ha mana hech kim bermayapti deb chetda o'tirib g'iybat qilib o'tirmada sen o'zing bir tiyin ber undan ilhomlanib ikkinchi odam hmm. bir yarim tin berishi mumkinda shu hmm. uchun bu ko'mak butun millatning bitta nima atrofida birlashishi shu bolalar bo'lmasa u yoqqa borib shunaqa sharoitdan keyin hammasi rasmlariga qarasangiz yaltirab turgan tuflilar hmm. nemis <laughs> bolasi ham unday kiyin olmaydi o'nta <laughs> nemis qizini turkistonga olib kelyapti ular yaltirab turgan kastyumuklar shunaqa kiyintirib qo'yilgan shunaqa oson bo'lib <laughs> ha sababi sababi bu katta pul bilan ular ular shu narsani shu iliqlikni sezib turgan xo'jayevga hmm. yozgan nimalari bor yoki bo'lmasa to'g'ri kelganda fayzullo xo'jayevni eshigini taqillatib kiryapti ya'ni bu bu voqealar bu bu narsalar bu bolalarni e, uzoqlashib ketmasligiga sabab bo'lganda bu, bu bu, b <laughs> nima e, aloqalar yoki bo'lmasa tinimsiz bularning maqolalari chiqib turgan hamma gazetada farg'onada ham o'qiysiz yer yuzida ham o'qiysiz e, umuman o'sha konferensiya o'tkazgan materiallarni hammasini gazetalarga jo'natgan qizil bayroqda ham turk chop etilgan turkistonda ham keyin chiqqanini ko'rgandan keyin u bolalarda ilhom paydo bo'ladimi u bolalarda o'sha mas'uliyat paydo bo'ladimi bu narsalar demak e, ular alohida odam emas edi ular ham agar e'tiborsizlikni ko'rganda ular ham xafa bo'lib qolardi ular ham o'sha mm -hmm. qo'lidan e, pul kelmayotgan bo'lsa o'sha u yerda harakat bo'layotganini botun chopayotganini hodisalarni eshitgandan keyin ular bir lahza ham ustida masalan xatlari bor bu yerda e, qaysi laboratoriyada ishlayotganligini laboratoriyaning qancha pul mm -hmm. e, kerakligini pulni albatta bular qaysi yo'l bilan bo'lmasin bu yetkazib turganda mm -hmm. u ko'makning ochilishi mo'jiza emas ko'makning atrofida xalqning boyi kambag'ali kattasi kichigi yoshi aqllisi nimasi birlashgani muhim ustozni gaplaridan inomjon aka bilan bo'lgan suhbat yodimga tushdi eldor aka yodingizda bo'lsa o'sha ittifoq davrida badiiy adabiyotlarda aynan boylarning zodagonlarning salbiy obraz sifatida tasvirlanishi va bu ham ya'ni mafkuraviy jihatdan qilinganligi mana hozir ustoz yana bir dalilini keltirdilar mani bo'lsa esimga kelgan e, tanisangiz kerak ustoz zeynalla abdunbek tagiyev bor ozarbayjonlarda juda mashhur e, millioner hisoblanadi e, ya'ni uyidan neft chiqadida yeridan neft chiqib neft orqasidan juda katta oligarxga aylanib ketadi u inson keyin juda katta e, shunaqa ma'rifiy loyihalarga homiylik qiladi umuman ekanda ozarbayjonni o'sha davrdagi eng ko'zga tashlangan endi jadidlaridan jadid desak bo'ladi qaysidir <laughs> ma'noda <Kizhdırmano'da. gülüyor> ana shunaqa darajadagi odamlarni biz o'z mintaqamizda yaxshi bilmaymiz endi yo'q demoqchi emasman ba'zilarini eshitganmiz lekin <laughs> e, ular juda kam yoki biza yaxshi o'rgan o'rganmaganmiz ularni faoliyatini balki o'sha arxiv hujjatlarida bordir ular haqida batafsil ma'lumotlar ya'ni faoliyati kim bo'lganligi ustoz umuman mana o'sha chetda o'qigan yoshlar haqida suhbatlashyapmiz aynan qaysi qatlamga tegishli bo'lgan bu yoshlar ya'ni faqat boyi bolasimi yoki oddiy oiladan bo'lgan vakillar ham bo'lganmi yani bu ham nazarimda juda muhim buni bilish mani ham shu savol qiziqtirgandi ya'ni mana shu jarayonda avvalasi aytmoqchiman hozir sizni hikoyangizdan bilyapmiz qanchalik ta'limga jiddiy e'tibor berilganda ya'ni qo'limizdan kelsa yuzta hmm. imkoniyat bo'lsa besh yuzta yosh yoshlardan o'qitamiz ular bilimlarini olib kelib bizga taraqqiyotimizga katta yordam beradi degan juda katta bir ruhlanish uh juda -huh. bir katta umid bo'lgani ko'rinyapti hikoyangizdan shu darajada ta'limga e'tibor berilganda e, sovet <laughs> davrida endi uh -huh. aksincha u endi yaxshi jihatlarini inkor <laughs> qilmagan holda manimcha qanaqadir bugungi kunga qarasak ochig'ini tan olish kerak diplom ko'p hollarda bir oddiy qog'ozda bo'lib qolyapti na karyerangizga yordam beradi na jamiyatda bir <laughs> ziyoli degan bir <laughs> obro' qozonib beradi mana shu narsa man o'ylardimki sovet davrini oxirlarida bo'ldi deb o'ylardim endi yani, no, hozirgi berilgan ma'lumotlardan xulosa qilish mumkinki aslida boshida ham aynan mahalliy aholiga kelganda unaqa chuqur universitet ta'limi berishga harakat qilinmagan bo'lib chiqyapti orada jarayon qanaqa bo'lganini bilmadim lekin boshida ham oxirida ham aynan sovet davrida oliy ta'lim profanatsiya qilingan buni natijasida bugun jamiyatimizda avvalasi yaxshi mutaxassislar kam ikkinchidan borini <laughs> ham obro'si yo'q o'zini o'rnini top olmaydi da. davlat tashkilotlari ularni bir kompetensiyasiga ishonib o'zini ishini qurmaydi mana shunaqa muammolar kelib chiqyapti e, bu muammolarni ildizlarini biz deylik mana o'tmishda ko'ryapmiz tarix fani nima uchun kerak degan savolga qisman javob bo'lsa kerak shu chunki bugungi muammolarni tushunish uchun o'tmishni yaxshiroq bilsak sabablarni tushunamiz qayerda turibmiz to'g'rimi nima qilish kerak mana shu narsalarni tushunishimiz mumkin endi yana bir narsani aytmoqchi edim hozirgi gaplardan keyin bir masala esimga tushib ketdi mana ustoz o'zingiz bilasiz rossiya davlati ham fani ham odatda o'sha o'zini kolonial o'tmishini tan olmaydi kolonial imperiyalar deganda biz ko'proq g'arbdagi davlatlarni tushunamiz hozirgi ma'lumotlarda umuman shu davr haqida boshqa eshitgan biz bilgan bilmagan ma'lumotlardan ham shunaqa ta, tasavvur xulosa kelib chiqyaptiki rossiya imperiyasi undan keyin sovet davlati ham eng kamida boshlang'ich e, bosqichlarida e, tipik koloniyal imperiyadek siyosat yuritgan ya'ni qanaqadir mahalliy aholiga nisbatan ma'lum cheklovlar bo'lgan past qarash bo'lgan ta'lim masalasida nimalar bo'lganini hozir eshityapmiz ya'ni bu borada allaqachon rossiyani kolonial o'tmishini tan oladigan davr keldi shu bilan birga bizni tariximizga ham yondashuv o'zgaradi ya'ni biz koloniya bo'lganmiz shunga yarasha o'ziga yarasha tariximizda qanaqadir jarayonlar bo'lgan qanaqadir qonuniyatlar kelib chiqqan degan xulosalar qilishimiz mumkin bu jihatdan nima deydi mana shu bugun gaplashayotgan mavzuyimiz ham juda muhim deb o'ylayman xullas e, suhbatimizni shu bosqichida man shunaqa xulosalar qilyapman endi boyagi savolga qaytsak ham bo'ladi mani ham shu masala juda qiziqtiryapti imperiya davrida e, ko'proq boylarda imkoniyat bo'lgan bu haqida gaplashdik e, peterburgda yoki moskvada o'qish masalasida lekin ko'mak jamiyati bilishimcha boy kambag'al qilib ajratmagan bundan tashqari nima deydi erkak ayol deb ham ajratmagan hudud <coughs> masalasida ham bir ma'lumot olsak yaxshi bo'lardi ya'ni hududlarga qanaqa qaragan umuman qanaqa yoshlarga imkoniyat berilgan qanaqa qatlamlarga e'tibor berilgan nimalarga e'tibor berilgan mana shu savol meni qiziqtiryapti buxoro xalq jumhuriyati asosiy to'g'ri bu yerda ko'mak tashabbus toshkentda boshlandi may oyida va e, bu fayzullaxo'jayev e, tomonidan qo'llab quvvatlandi asosiy yigitlarga eng o'sha yetakchi bo'lishi mumkin bo'lgan vali qayimxonga o'xshagan sattor jabbor jobbor saidalixo'jaga o'xshagan o'sha eng ilg'or yigitlarga pasport o'zi tashkil qilib berdi va bu bularni hatto shunday vali qayimxonni xotirasi bor samarqandga olib bordida amir temurni qabrining oldida shunday bir o'qidiki xuddi xayolimda amir temur bir nima qilayotganday bo'ldi biz shunaqa bir qasam qasamyod qildik deydi va umrimning oxirigacha germaniya necha marta menga fuqarolik taklif qildi men o'sha qasam yodimga xiyonat qilib qo'ymaslik uchun meni vatanim yo'q deydi men bir umr vatansiz yashadim chunki meni vatanim turkiston edi men shu qasam yodimga sodiq qoldim deydi ya'ni bu bolalar qasamyod bilan ketgan edi bunga fitrat juda yam e'tibor e, bilan nima qilgan yosh boladan boshlab demak kattasigacha va ular o'zining oldiga shu e, ishni shu nimani bo'yniga olishgan edi va imkon qadar bunga sodiq qoldilar endi geografiya masalasida besh nafar qozoq yigiti bor bitta temurbek qozibekov qirg'iz yigiti azimjon berimjon bu alashda harbiy bo'lgan va o'zi demak bir sovet ma'murini o'ldirib qo'ygandan keyin toshkentga kelgan toshkentga kelgandan keyin toshkentda o'sha bir muddat nurli jo'l gazetaga muharrirlik qilgan o'sha nimada qozoq gazetasiga va u yerga borgandan keyin hamma suratda u kishini ko'rasiz sababi u siyosiy odam edi u oliy ma'lumotli edi va ayni paytda mustafa cho'qayning yoki zaki validiy to'g'anni xotiralarida nihoyatda baland hurmat bilan eslanadi chunki u turkistonni mustamlaka bo'lib qolishiga emas o'sha turkiston muxtoriyati alash o'rda kabi istiqlolli nimani va buni bu ta'sirni boyagi o'n yoshli to'qqiz yoshli bolalarga singdira olgan ularni har haftada borib shu suhbatlarni berib borgan va bu jarayonda demak endi bu bolalarga juda qattiq ta'sir qilgan qisqa muddatda ma'lum bir muvaffaqiyatli o'zlashtirishga sabab bo'lgan endi aytdikki uzr ustoz demak yosh bolalardan boshlab jo'natishgana ha asosiy qismi yoshlar taxminan taxminan yoshlari nechchada bo'lgan demak to'qqiz yoshdan boshlanadi to'qqiz yosh bir nechta maktab yoshidagi bolalar o'n bir yoshlilar o'n o'n beshta bor o'n uch o'n to'rt yoshli o'n besh yoshli o'n olti yoshgacha bolalar va bu bolalar demak ko'lobdan ham badaxshondan ham qirg'iz tog'laridan ham qozoq dashtlaridan ham turkman hududlaridan ham demak qashqadaryoni jaynov arablaridan ham surxondaryo hududidan ham bironta hudud yo'q qolib ketmasin deb xorazmga xat jo'natadi bizga germaniyaga jo'natyapmiz shunday yigitlar qizlardan bering deydi butun turkistondan ya'ni xorazm hukumati o'sha olimjon qodiriy bilan bu paytda bu paytda peterburgda o'qiyotgan edi o'shanga aytadi sen borasan deydi va maryam mariyam sultonmurodovaga aytadi uh -huh. va ular demak germaniya ketadigan o'sha to'pda bo'ladi ya'ni turkistonning biror joyi qolishi kerak emas hattoki buxorodan yahudiy bolalari ya uh ham -huh. bor uh, bularning adelon degan o'sha uh, uh, ancha ta'sirga ega bo'lgan keyinchalik o'sha patelalar bilan uchrashib fayzulla xo'jayev o'zi xabar olgani borganda uh, bu germaniyada ma'lum o'sha uh, paytda yahudiy uh, jamoalar ta'sirga ega edi va hattoki bundan germaniyadan maqsadi buxoroni davlat sifatida germaniya fayzulla xo'jayev qaytib kelgan zahoti e'lon berish kerak edi elchixonasini ochib lekin u yerda o'zgarishlar bo'lib ketdi ba'zi hukumatdagi o'zgarishlar bu narsani amalga oshmadi lekin mana shu aloqalarni ya'ni fayzullaxo'jayev bu bolalarni yevropaga jo'natish orqali o'zining fikrini ya'ni bolalar hammasi o'sha germaniyadagi ga mashhur gazetalarga turkistonda bo'layotgan voqealar haqida yozib turgan turli laqablar bilan ayniqsa mm -hmm. maryam sultonmurodovani maqolalari juda siyosiy kuchli bahodiddin aminning e, sattor jabborning o'nlab maqolalari bor o'zi kimyo yo'nalishida o'qisa ham masalan asosan o'sha turkistondagi ayollar turkistondagi o'sha mm -hmm. paxta mana kulturasini avj oldirib borilayotgan juda e, yam katta bu siyosat masalasi ham bor edi endi bu yigitlar demak buxoroning tashqi siyosati ham ichki o'sha ilmiy texnik salohiyati ham davlat sifatida o'zini saqlab qolishda ham hamma vositalardan foydalanganda endi bu e, yigitlarni u yoqdagi yashash tarzi haqida aytdik yashash tarzi endi nima e, toifa qaysi toifalarning vakillari degan ham savol bo'ldi tabiiy asosiy qismlari ilmli bo'lishi kerak edi imtihon o'tkazilgan masalan adliya e, buxoroning adliya nozirining o'g'li bahoviddin amin bahovddin amin e, e, bir paytda hukumat odamini o'g'li lekin bu yerda madrasani tugatgan olimjon idrisiyning har bir bola haqidagi xarakteristikasi e, bor bu yoshlarning ichida eng ilg'ori deydi sababi mm -hmm. bahoviddin amin o'sha paytda meditsina berlin meditsina universitetida kirib o'qiy boshlaydi va u o'sha paytdayoq demak e, arab tilini fors tilini ingliz tili fransuz tili nemis tilini o'rgangan ya'niki u bir nechta tilni o'rganishi e, jary o'rganishidan e, maqsad nima e, keyingi bosqich albatta yevropaning bular bitta germaniya bilan cheklanmoqchi emas fransiyaga masalan saidalixo'ja asosiy umrini ahmad naim ikkalasi parijda o'tkazgan mm -hmm. parijdagi universitetlar keyin amerikaga abduvahob murodiy amerikaga ketishi kerak edi lekin sovet davlati qarang yigirma ikkinchi yilning jo'natilgandan keyin kalinin buxoroga kelib birinchi marta fayzullohxo'jayevga aytgan gapi bolalarni qaytarasan deydi bolalarni qaytarasan degandan keyin fayzullaxo'jayev aytadi men bittasini ham diplomsiz qaytarmayman deydi va mm -hmm. mana shu o'rtada ziddiyat boshlangan edi endi bu e, voqealar demak e, sovet davlati juda qattiq qo'rquv bilan kuzatdi bolalarda o'zgarish qanday bo'ladi hattoki shunday voqea bor bu yerdan bir bə, go'yoki o'rta osiyo universiteti rektori meyrson deganni jo'natadi meyrson turli bahonalar bilan biz tekshirish o'tkazdik bolalarning tafakkurida sotsializmga qarshi bir kapitalistik nima bor degan gapa yadan keyin ahmad shukuriy ko'chaga chiqib ketadi va qo'lidagi bor pulga bir eskiroq pistolet sotib oladida unga qarab o'q uzadi yuragi yorilib ketgandan keyin burilib qochib ketadi lekin jinoiy ish ochmaydi sababi germaniyada yevropada sovet davlatini reputatsiyasi tushib ketishi mumkin edi bu shu uchun uni yopdi yopdi qilishadi lekin ikkinchi bir narsa bor o'sha buxoroda juda mashhur bo'lgan inson bor ham hukumatda ishlagan e, mm -hmm. e, bu yerda hamdiy degan shoir va uning o'g'li abu said keyinchalik bu kishi o'sha hozirgi anqarada juda katta arxitektur katta bir gene rejasini tuzgan bir e, katta ustoz arxitektorlardan uni chaqirib oladida pulsizligidan foydalanib juda og'ir qiyinchilikka tushib qolgani unga mixalkov degan bir o'sha gpu xodimi katta pul beradida pistoletni o'rtaga qo'yib uh -huh. yo bizga xizmat qilasan do'stlaring haqida axborot berib turasan yoki bo'lmasa e, demak seni biz o'ldiramiz uh -huh. bu gapdan keyin u ho'p e, deb chiqib ketadi chiqib ketgandan keyin borib pulni to'liq qancha olgan bo'lsa pochta orqali jo'natadi sovet elchixonasiga uh -huh. va shu voqeani germaniya matbuoti e'lon qiladi fosh bo'lgan mixalkov germaniyadan chiqarib yuboriladi va u odam hech qachon men xiyonat qilmayman chunki qasam yod bilan ketgan mana shunaqa hodisalar bo'lgan afzal haqida juda ko'p xatlar bor u doimiy qochib yurgan o'ziga sha suiqasd bo'lishdan va universitetdan borgan velosipedi bilan demak darsdan bir necha sekund oldin chiqib qanaqadir boshqa hech bir yig'ilishlarda ko'rinmay ilmini olgandi demak bu bolalar jonini garovga qo'yib o'qidi juda e, keyingi davrlarda o'sha diplomni olish oson bo'lgan emas e, va shunday sharoitda e, albatta sovet o'sha e, safaratxonasi deydi juda e, katta bir e, bosim o'tkazilgan va tutib olganini tutib olgan holatda e, poyezdga solib jo'natavergan moskvadan moskvaga hmm. e, ba'zilari masalan o'sha e, bahodiddin amin polsha polshaga, polshaga keladi varshavaga kelib uchrashganda aytadiki varshava universitetida davom ettiring bizda ham shu meditsina sohasi yaxshi agar pul sizga muhtoj bo'lsangiz biz beramiz deganda gaplashib ko'radida rektor o'sha ilm odamlari va u aytadiki yo'q bu odam o'sha yerda o'qishi kerak deydi chunki hozir til masalasida mm -hmm. ancha mutaxassis bo'lib qo'ygan ekan pulni beramiz deydi xursandchilik mm -hmm. bilan borib demak berlin universitetiga kirsa aytadiki demak siz e, chegaradan chiqdingiz ustingizdan jinoyat ishi bor deb uni xuddi e, qamoqqa olganday qilib nimaga toshkentga qaytargan ko'ryapsizki bu bularni e, de, demak imkon qadar diplomsiz qaytishini ta'minlashga harakat qilgan va bu hodisa shunday e, bo'lsa ham allaqachon osha e, doktorlikni darajasiga masalan sattor jaborni oxirgi nimasini gumbold fondi to'lagan bu o'sha to'liq laboratoriyalarni boshqalarini va allaqachon germaniyada olim sifatida tan olingan edi bularning har qaysisi qolishi mumkin edi qolishi mumkin edi lekin hech qaysisi jo'natadigan bo'lsa faqat kitob jo'natgan va o'sha maqolalar jo'natgan maqolalar yer yuzida o'sha farg'ona gazetasida yer yuzi jurnalida boshqa gazetalarda hammasida jurnallarda bosilib turilgan ustoz qaytishi xavfli bo'lgan holatlar ham bo'lganmi qaytishi xavfli bo'lgan boya men azimjon berimjon haqida aytdim kelgandan keyin juda qisqa muddatda uni qamoqqa oladi <gaytse> va mahum qiladi yoki <gaytse> bo'lmasa birinchi agronom deb bir nechta maqola chiqqan o'sha abduvahob murodiy yigirma to'qqizinchi yilning o'zidayoq de e, demak qamoqqa olinadi uh -huh. va o'ttiz e, birinchi yilda nima bilan qo'shilib munavvar qori bilan qo'shilib bitta guruhda -huh. ya'ni ishlashga imkon bermagan demak bu kishi qancha vaqt to'rt yil to'rt yilda ellikdan ortiq darslik va o'sha e, hattoki bolalar e, adabiyotini tarjima qilib nashr qilishga ulgurdi uh -huh. va o'zini e, sohasida ishladi bu yerda e, e, nimada bir kolxozni oladida kolxozni olib sovetlarni aql bovor qilmaydigan darajada katta daromad keltiradi bu daromad yana biz o'zi kambag'allar g'alaba qiladigan davlat tuzuvdik sen yana boyib ketyapsan deb buni o'ziga jinoiy ish qo'zg'atishadi tasavvur qiling bu juda qiziq e, nimalar bor o'sha lekin mana monografiyangizdan bizga ma'lum misol uchun o'sha bo, e, buxoro bombardimon bo'layotgan paytda ham o'sha tirik qolgan yoki qochishga muvaffaq bo'lgan ayol ayonlarning farzandlari ham qaysidir ma'noda o'sha germaniyaga borib tahsil olgan aksari e, shular edi shu shuhado maktabini saodat maktabini o'sha e, bolalari ya'ni bular ota onasi e, demak shu e, qizil askarlar tomonidan o'ldirilgan mm -hmm. va bularni bitta narsa bor fayzulla xo'jayev olimjon idrisiga aytadiki imkon bo'lsa bu bolalarni turkiyaga o'tkazing qaytib kelmasligi uchun qaytib kelmasligi kerak sababi bular ta'qibni kuchaytiravergandan keyin eng qizig'i azizxo'ja degan bir yigit bor aziz xo'ja bir sakkizta tilni biladi u urdu tillarini biladi juda bir iqtidorli yigit mendagi ehtimolga ko'ra nimadan ham so'radim temurxo'jadan so'radim bu kishi usmonxo'jani o'g'li bo'lishi mumkinmi deb sababi aytishi bo'yicha o'sha paytda afg'oniston orqali turkiyaga o'tib ketgan usmonxo'jani bir necha marta u so'rayapti oldiga borishim kerak deb turkiyaga ketishim kerak deb ozarbayjonda doktor bo'lgan doktorlik itiyohlagan Tashkent, berghen, bu yerga milliy universitetni o'sha paytda endi toshkent sredni o'rta osiyo universitetida iqtisodiyotdan dars bergan yigirma to'qqizinchi yilda bu kishini ham qamoqqa olib slonda o'sha eng og'ir sharoitda avval tarjimon sifatida foydalanishgan o'sha yerdagi o'sha o'zlari bilmagan tillardan keyinchalik o'ttiz yettinchi yilga kelib jazo muddati tugagan paytda uni bahona bilan safda to'g'ri turmading deb bahona bilan otib tashlagan safda to'g'ri turmading ha ertalab aylanar ekan bu kishi o'sha sog'lig'i bo'lmaganmi shuni bahona qilib demak bu odamni ham yo'q qilib tashladi uning qizining xatlari bor endi o'zining xatlari bor bu narsalar u sovet davlatining bu xatlarda haqiqiy siyratini ko'rasiz meni jazolanishimning yoki bo'lmasa De bu yerda bu davlatning kelajagi yo'qligini birorta fan rivojlanmasligi haqida bir e, bir faylasufona yozganda bu bu juda qiziq bu zulm e, zulm imperiyasi deb ataydi uh -huh. ya'niki o'sha boshidan o'tayotgan voqealarni qizig'i shu slonda ham obro' ah, qozon olgan sababi u olim inson edi va e, kelib chiqishi juda judayam katta o'sha mu'tabar oilalardan birining farzandi bo'lgan shu uchun unga imkoniyat bermagan endi uh -huh. aytdikki lekin oddiy odamlar ham bo'lgan albatta bitta narsa bor masalan munavvar qori o'zining maktabida asosan e, xalqning eng quyi qatlamlarining e, bolalarini olgan masalan elbekni bilamiz o'sha hmm. elbekning o'zini xotirasi bor men otamga shu kichkina olti yosh yetti yosh paytimda xumsondan kelib otam kuzda odamlarning uyida e, uyiga ana qog'oz yopishtirib oynasi oyna o'rniga qog'oz yopishtirardi men yog'lab qog'ozni berib turardim yordam berdarda ishlab yurgan paytimizda bir odam demak meni nima qildi o'g'lingni o'qitasan dedi otam bilan ozgina tortishib qoldida keyin otamga shu bola senga yordam beradigan pul mana dedi o'qitganing uchun men senga pul beraman dedida keyin men ya'ni bir mardikorning bolasini olib uni o'zi keyin bildimki maktabimda juda yam ko'p ekan ya'ni munavvar qori <laughs> o'zining maktabida na darslikka na o'qitish uchun pul na u bola uchun hech bir narsa so'ragan emas shu uchun bularning juda ko'pchiligi o'sha jadidlarning e, nimalari e, e, shogirdlari edi shu uchun ulardagi boyagi tuyg'u yoshligidan shu narsani o'zi ta'mini ko'rgani uchun millatga xizmat yana bir narsa borda o'n yettinchi yilda mirmuslim shermuhammedov e, ufadan xat khat yozadi xatda shunday bir voqea borki rahmat aytaman qo'qonlik yigitlarga men e, ma'lumot bergan ekan men o'qishni tugatolmasam kerak iqtisodim pulim tugadi deyapti mm -hmm. va buni o'qib qolgan o'sha e, qo'qonlik bir, bir yigitlar qancha senga pul kerak deb ke. mm -hmm. u yoqdan jo'natgan ekan u toshkentdagi o'zining o'sha toshkentdagi jamoaga yozgan lekin uni o'qib qolgan ular undan ilgariroq bo'lganda va hmm. bu hodisa uchun ularga rahmat bildiradi ya'niki bugun bizni talabalarimiz shunday murojaat qila oladimi millatga hmm. biz ertaga ular katta mutaxassis bo'lgan paytda biz ulardan ularning mana bularning xizmatini talab qilish uchun hmm. bu juda davrlar uchun hodisa xos narsada hmm. yoki bo'lmasa o'sha yana bir voqeani esladim o'sha nima omonullo nusratullo ota otasi qizillar bilan o'sha qarshini begini avlodi jangda halok bo'lgandan keyin amakilari amir olimxonning u yerda muhofizlari bo'lgan paytda na amakilardan pul oladi na qiyin bo'lgan vaziyatda demak siz afg'onistonga keting deb ahmad naim xo'jalar tavsiya qilsa sizni endi o'sha oilangiz kelib chiqishingiz nuqtai nazaridan sovetlar qo'ymaydi desa agar qo'ysa men demak vatanda xizmat e, qilaman qasam yodimga sodiq uh -huh. agar qo'ymasa o'ldirsa qabrim e, yoki suyagim vatanda qoladi ya'ni ham qaytaman baribir qaytaman deydi va u, u e, kelib shu yerda mehnat qildi e, bunaqa insonlar bularning har qaysi yana bitta narsa bor bor yo'g'i ikki yilgina e, ikki yilgina germaniyada bo'lgan uch yilda ya'ni to'lagan mo'min bilan o'sha paytda sverdlov degan bir zal kino kino bo'lgan ekan shu yerda bir qiyomiddin kirom bilan e, sattor jabbor to'lagan mo'minlar kelib qoladi bular oliy ma'lumot olib kelgan oliy ma'lumot ololmasdan qaytarilgan boyagi yosh bola o'n olti yoshmi o'n yetti yoshmi kelib bu yerda o'qigan e, va unga savol beradida esingdami shu germaniyada bu o'ttiz oltinchi yil voqea bo'lyapti germaniyada o'qigandik qanday hayollar bilan nima qilgandik sen endi yigirma beshinchi yil qaytgan ekan sen endi o'n yil oldin qaytding ancha qizillashib qolgan bo'lsang kerak deb kularkanda demak u aytadiki shunday dedi lekin men hali tanimda qonim aylanib turgan bo'lsa men qizillashmayman men o'sha paytdagi gapimga o'sha paytdagi nimamga xizmat qilaman ya'niki bu shu bilan faxrlangan va shu o'sha holatlar demak bularda ikki yil germaniyada bo'ladimi besh yil germaniyada bo'lib oliy ma'lumot olib keladimi ular bir xil ta'sir qilganini ko'ramiz endi juda qiziq bunaqa hodisalar har qaysida bitta qahramon yashaydida lekin o'layotgan paytda ham eng qizig'i masalan sattor jabbor ikkita farzandi qolyapti ayoli qolyapti ota onasi jon hammaga shirinda o'shani o'sha kamerasiga nima qo'yishgandaan vaziyatni yozib turadiganan til til deymizmi buni quloq deymizmi o'shani mm -hmm. e, nimasi bor yozgan e, hisobotlari bor bu deydi e, o'tiradida e, nimani uradi deydi devorni uradi deydi devorni mm -hmm. nari yoqda o'zini bu yerda jurnalist bo'lgan o'rtog'i keyindan keyin baqirib qo'shiq aytishadi ikkalasi mm -hmm. ya'ni bu uni e, o'lim kutib turibdi <coughs> bular qo'shiq aytadi qiziq qanaqa qo'shiq aytgan ekan haqiqatdan ham bir endi asosan o'sha şey go'zal farg'onaga o'xshagan narsalarda hmm. bu bu juda qiziq narsalar yoki bo'lmasa aloqa qilishda aksirib nima qilib bir birini bardam bo' dadil bo'l deb yozgan bir biriga xatlari bu juda qiziq bir biridan rozilik so'rashlari juda fidoyi odamlar ekanda savol tug'ilyapti endi ko'p qiyinchilik ko'rib o'qigan hammasi oralarida yosh bolalar ham bor ekan ya'ni qanaqa sharoitda yashashgan ular chunki nima deydi o'zini davlatidan nima deydi o'zini davlati emas sovet davlatidan qanaqadir to'sqinliklar bo'lgan shu darajada ta'qib bo'lgan lekin nima deydi sharoiti qanaqa bo'lgan ular ya'ni o'qishga yashashga pul bemalol yetkazib bera olganmi turkistondan ularga yoki qiynalib ishlashga majbur bo'lib ovqat topolmay qolgan holatlari ham bo'lganmi ha bu juda bu narsa bor boshida bir yuz yigirma besh ming dollar pul tashlangan edi bu juda yam katta pul edi juda chiroyli kiyinishgan har haftaga o'sha o'qishiga o'zlashtirishiga qarab nimalantirib turilgan rag'batlantirib turilgan boshida bu narsa ko'ziga tashlanmaydi ular oilalarga berilgan oilalarga olgani uchun o'sha o'qituvchilar odatda professorlar deydi shunaqa oilalarga bergan boshida juda erkin yashashgan juda va maxsus o'n yetti ming o'sha markaga o'sha yerda germaniya berlinni o'zida bitta bir uy sotib olinadi katta uy bu e, markaziyda edi va abdullabek e, boltabek degan kishi e, va bu uyda ularning e, markazi edi har haftada bir ilmiy seminar o'tkazishardi shaharlardan e, kelardi o'zini o'zi o'qiyotgan soha u sohaning maqsadlari o'zining e, e, oldiga qo'ygan maqsadlariga erishayotganligi haqida va oxirida o'sha e, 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 ilmiy e, gurumning oxirida demak bir e, sahna qo'yishardi bir e, masalan hmm. o'sha e, e, teatr ha teatr qo'yishardi e, ba'zida e, keyin bolalarni har haftada shanba yakshanba kuni e, nima e, sayrlar tashkil qilishgan ekskurslar o'sha e, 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 zavodlarga hmm. fabrikalarga bular borib o'sha e, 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 ishi bilan tanishgan va e, mahalliy yigitlar bilan tanishib qizlar bilan tanishib e, imkon qadar o'sha qiziqarliroq o'tkazishga harakat qilgan bu bu esa ularni e, osonroq kirishishiga lekin ustoz tadqiqotlaringizda o'sha e, turkistondan ketgan yoshlarni hattoki nemislarga qaraganda chiroyliroq kiyinganiga ham alohida e'tibor qaratasiz to'g'ri bu bu aytdikki boshida juda juda yaxshi ta'minlangan va buni bularni ta'minlashni o'z vazifasi deb bilgan mm -hmm. ikkinchi tomonii bor keyingi davrda germaniyaning o'zida ham o'sha paytlar agar tarixda qarasangiz juda pul qadrsizlanishi bo'ldi mm -hmm. juda mm -hmm. iqtisodiy qadrsizlantirish bo'ldi shu paytdan foydalanib sovet davlati mutloq to'xtatdi va ularni shu yo'l bilan iqtisodiy qiyinchilik bilan vatanga qaytarish uchun mm -hmm. ana shu davrda endi e, yana bir narsa bor e, bu e, yerda e, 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 bir millioner bor bu aminjon sulaymonov deydi bu kishi germaniyada bir millioner bo'lgan juda katta millioner bo'lgan buxoro qorako'lni nimasi bu kishini ham e, moskvaga olib kelib qo'yishgan va natijada u e, yerdagi asosiy iqtisodiy nimalarni to'xtatib qo'ygan bu jarayonda e, qiyinchiliklar boshlangan o'sha paytda esa said nosir mirjaliyevga o'xshagan bu yerda turkistondagi turkiston degan bir jamiyat bo'lgan bu savdo jamiyati ular e, moskvadagi germaniyaning kompaniyalari orqali moliyalashtirib turgan hmm. va bu moliyalashtirishni keyin yigirma beshinchi yilda mana shu ish uchun turkistonning hammasini qamoqqa oldi turkiston o'rtoqlik o'sha savdo jamiyatini said nosir mirzalilevlar hammasi qamalib ketadi keyin bular xat yoza boshlaydi nima bo'ldi nega kelmayapti lekin ularni shunda ham qaytishga ko'pchiligida nima bo'lmagan ehtiyoj bo'lmagan e, istak e, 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 bo'lmagan va yigirma beshinchi yilda xonim bilan muhiddin qoriyoqubov parijga boradi parijda juda hurmat uh, qozongandan uh, keyin tamaraxonim kasal bo'lib qoladida bir yarim oy davomida muhiddin uh, qoriyoqubov berlinda bolalar bilan bo'ladi <laughs> talabalar bilan o'sha paytda choponlar turli xil nimalar uh, uh, tashkil qilib konsertchalar tashkil qilib pul topishning <laughs> <apiştun> yo'lini o'rganishadi <laughs> va shu pulga keyin ikkinchidan o'sha gazetalarga yozgan maqolalarining gonorariga bir birlarini qo'llash oqibatida yashashga harakat qilgan va imkon qadar o'sha nimasini bildirmaslikka o'sha uh, qiyinchiliklar ya'ni tushunishim bo'yicha bir birini qo'llash kuchli bo'lgan ya'ni mm. imkon qadar bir biriga moliyaviy ko'mak qanaqadir qattiq turishgan shu narsaga lekin ustoz uzr ustoz yana bitta narsaga alohida to'xtalsakda mana siz yuqorida aytdingizki turkistonni turli nuqtalardan tanlab olingan ya'ni tushunishim bo'yicha buni qanaqadir iqtisodiy ham sababi bo'lishi mumkin ya'ni keyin o'sha talabalarni qaytib kelib ayna o'sha mintaqaga xos bo'lgan nima deydi bilimlarni ilg'or qandaydir bir ilmlarni olib kelish maqsadi ham yotgan nazarimda xuddi shunday xuddi shunday masalan bu yerda bir narsa borda qozoq nimalarida bir gazetalarida bir oqsoqollarning bir gapi bor aytadiki siz o'g'lingizni ufaga o'qishga jo'nating va tayinlangki o'sha yerda tatar qizlarga uylanib qaytsin ya'ni biz shunda qizlarimizni o'qitish uchun bitta o'qituvchi ikkita o'qituvchiga ega bo'lamiz va u o'qitgan qizlarimiz demak bizga savodliroq avlodni yetishtirish uchun bularning ham nimasi maqsadi masalan o'sha basiyamatqul kimyo yo'nalishida o'qigan litvalik yoki bo'lmasa juda ko'p o'ndan ortiq hmm. qizlarga uylangan o'sha sohada o'zini nimasida va bular e, masalan sultonmatqulni aytdim sulton matqul asosan fransiya angliya bo'yicha mutaxassis edi hmm. ya'ni shu dunyoda kechayotgan jarayonlar qaytib kelgandan keyin o'zi ekt elektr sohasida bu chirchiqdagi geslarni qurilish bu umuman elektr bilan ta'minlash mm -hmm. yoki bo'lmasa o'sha hududlardan jo'natilgan masalan kunchilik sohasi mm -hmm. e, yoki bo'lmasa o'sha bog'dorchilik sohasi paxtachilik sohasi iqtisodiyotga irrigatsiya sohasida judayam ko'p nimalar temir temir yo'l temir yo'l avtomobilsozlik aytdikku avtomobil, avtomobil mm -hmm. yo'llari mm -hmm. bu yo'nalishlarda meditsina qaysi soha turkistonga kerak bo'lgan bo'lsa eng iqtidorli yoshlarni shunga yo'naltirgan masalan sattor jabborov o'zi katta shoir va e, o'sha yerda kurtulish yo'linda degan kitob yozgan mm -hmm. berlinda bu yigirma to'qqizinchi yil yozilgan hozir turkiyada e'lon qilingan xayri to'qay degan o'rtog'i bilan u yerda eng qizig'i jadid adabiyotini hech bir olimimiz miriydan boshlamaydi bu miriy katta qo'rg'ondan boshlaydi miriy katta qo'rg'oni qo'rg'oniyd birinchi jadid adabiyoti deydi endi uning olib chiqqan narsasi bu juda katta bironta adabiyotshunosimiz aytmaydi bu yangilik edi deydi sababi o'zi qosib bo'lgan holatda yozgan she'rlarida turkistonning tanazzuldagi o'sha bidatgami nima deydi botgan turkistonni poraxo'rlikka botgan sohalarni tanqid qiladi deydi va bu adabiyotda yangilik edi oldingi qoshing ko'zing qobog'ing hmm. emas endi ijtimoiy muammolarni adabiyotga bu olib kirdi deydi bu jadid adabiyotining boshlang'ich nuqtasidir deydi hmm. keyin o'sha tavallonin o'sha haligi dunyo osmonlarda uchayapti siz ragatka otolmaysiz hamon degan she'rlari <coughs> bilan cho'lponning she'rlari bilan botuvning she'rlari bilan kattagina bir ikki yuz betlik kitob lekin uning hammasini bu qaysi nimadan olib ketmagandiku hammasini yoddan u shunchalik ko'p she'rni yoddan yozib nimaga yetkazdi bu juda juda qiziq hodisa hammalari shunaqa bo'lishga harakat qilgan ya'ni yevropaning e'tiborini qarat bu har bitta chiqqan germaniyada chiqqan maqola tabiiyki gpuning o'sha o'rganuvchilar tomonidan o'rganilgan sovet mamlakatida unga qarshi maqola tayyorlangan boshi og'ri bo'lgan kim yozyapti degan u o'zini ko'rsatmaydiku boshqa laqabni ko'rsatgan o'nlab laqabi bor laqab bilan turkistondagi aynan bo'layotgan va chiqayotgan nimalarni keyin bularga bosh og'riq bo'lavergandan keyin qidirib qidirib masalan maryam sultonmurodovani bir nechta nima bilan yozgan maqolalari bor turkistondagi ayollarning ahvoli paxta masalasi mm. yo'l qo'yilgan qizil imperiyachiligi yoki bo'lmasa o'sha yerda sattor e, jabbor aytadiki hattoki imperiya davrida deydi sofizoda deydi sofizoda imperiya davrida bir narsa yoza olardi deydi bugun baxtli dunyoga eng nima deb e'lon qilgan sovet mamlakatiga kelgan dunyoni aylanib kelgan sufizoda deydi hech narsa yozolmaydigan bir nimaga aylantirildi deydi qo'yganmi nima bir o'xshatish bor aylantirildi deydi u joni omon qolish uchun endi uning o'sha o'tkir qalami yo'q deydi hmm. yashash tirik qolish uchun deydi bu katta narsa edi yana bir narsasi bor botu qizardimi degan savoli bor botu <coughs> ya'ni moskvada undan proletar adabiyot yaratmoqchi edi lekin botuning o'sha aytayotgan she'rlaridagi o'sha ichki tug'yon uni qizartirolmaganini olib keladi deydi moskvada turgan o'sha mahbuba muhammedovani bir she'rini aytadi qoningni sachratib bo'lsa ham joning nima qilsa ham xalqim oyoqqa tur bu zulmlarga demak chek qo'y degan she'rini bir necha marta tarjima qilgan germaniyadagi nemis tiliga tarjima qili keyinchalik bu qizga o'zi uylandi toshkentga kelgandan keyin she'rlari orqali sevib qolgan bo'lib chiqyapti yoki g'oyalari g'oyalari orqali nima hozir bir ikkita yangilik bo'ldi masalan miriy masalasida uni biz endi filologiyada nima deydi kattaqo'rg'on maktab vakili deydi hozir endi jadidchilikka bog'lash bu yaxshi endi man bilardim ahmad donishdan boshlardi ba'zi birovlar agar meriyga olib borsak bu degani ancha chuqur ildizga ega mm -hmm. degan bo'lib chiqadi hozir manda endi avvalasi bir fikr tug'ildi va bir savol tug'ildi fikr shundan iboratki biz endi ko'proq jadidlarni bilamiz katta avlod jadidlarini mm -hmm. bu e, germaniyaga o'qishga yuborilganlar endi yoshlarida deymiz ko'ryapmizki ular ham juda keng fikrli juda bilimli juda ilg'or odamlar bo'lgan bo'lib chiqyapti to'g'ri e, hozir e, maqolalarida she'rlarida aks etgan fikrlarni o'zi ko'rsatyaptiki ular o'sha jadidlarni g'oyalarini davom ettiradigan darajada ancha dunyoqarashga ega bo'lgan ekan hozir oxirida ustoz aytdingiz e, so'zingizni oxirida nemis tiliga tarjima qilishdi dedingiz savol tug'ildi nemis tilida ham yozishganmi <laughs> yoki o'zlarini va jadidlarni ijodini nemis tiliga tarjima qilishganmi chunki tushunishimcha ko'pchiligi germaniyada qolish niyati bo'lgan endi bir qismi qaytgan bir <laughs> qismi qolgan qanaqadir <laughs> yevropada turganiga yarasha o'sha yevropa jamiyatiga yaqinlashishmi yoki turkistonni tanishtirishmi shunaqa bir harakatlari ham bo'lganmi hmm. ya'ni aynan nemis tilidagi ijodlari tarjimalari shu savol tug'ildi bu haqiqatdan ham e, maqsadi ularning turkistonning dardini turkiston hukumatining moskvani oldidagi aytolmayotgan narsalarini bular orqali yevropa e, matbuoti orqali bong urish hmm. shu bilan bunga ta'sir qilish bu yerda turkistonda ayniqsa o'sha paytda kollektivlashtirish ketayotgandi qizlarni o'sha parranji hujum harakati ketayotgandi turk sh um, juda ko'p maqola bor sho'rolar e, turkiston ayollarini ozod qila oladimi e, bu yerda ayollarni maqsad ozod qilishmi yoki bo'lmasa qulga aylantirishmi bundan maqsad nima aynan shu yo'nalishda mustafa cho'qayning bir nechta maqolalarini ham yevropa bular orqali tarjima qilib matbuotga bergan va buni buni uchun juda ko'p minnatdor bo'ladi mustafa cho'qay ham zaki validiy to'g'on ham turkiya bilan bo'layotgan voqealarda turkiyadagi jarayonlarda endi bularning maqsadi yevropa jamiyatiga yerlashishmidi yoki bo'lmasa qaytishmidi degan savoligizna bularning maqsadi qolish emas edi hattoki xuddi shu shu dard bilan shu kasallik bilan chalingan turkiyaga borganimda bittasi sher e, muhammadbek bo'ladigan bo'lsa bir necha marta yer taklif qilishganda yo'q olmagan hattoki haligi qizi aytadiki ko'proq kiyim olsa ketamizku ki, nima qilasan shu ular ketish ular bularning ichida bir suhbatlari bor agar turkistonga ketmasak afg'onistoni shimolirog'ida yashaylik shamoldan <laughs> vatanning hidi kelib turadi bular bor yo'g'i jisman germaniyada yashadida jisman <im> germaniyada yashadi qalban e, e, turkistonda bo'ldi turkistondagi bitta shamol ularga borib ularni yuragini titratib turdi va shuni uchun shu darddan qutulolmagani uchun ular hukm qilindi bular o'sha paytda germaniya ilm fanini o'zlashtirgan odamlar sifatida texnologiyani o'zlashtirgan odamlar sifatida sovet davlati uchun ham suv va havoday kerak kadrlar edi lekin e, boyagi e, sovet davlatining mafkuraviy talabiga javob bermagani uchun hech qachon sovet davlatini qaysi mansabga qo'ygan taqdirda ham do'st deb bilmaganligi uchun bu yerda bir birini taqozo qiladigan narsalar hatto mana qarang o'ttiz to'rtinchi yilda akmal kromovni oldiga kirib boy sulton matqul aytadiki endi germaniyada fashizm e, hokimiyatga keldi demak muqarrar urushga qarab ketyapti yevropa bizada bittayu bitta yo'l yaponiya hmm. yaponiya bilan aloqani ushlash kerak o'sha paytda fayzulloh xo'jayev akmal ikrom hukumati besh marta delegatsiya jo'natgan shoirlarni va ulardan o'sha nima deb moskvaga nima deb asosladi ipakchilikni rivojlantirish deb <laughs> ipakchilikni rivojlantirish e, maqsadida deb aslida esa yaponiyaning o'sha sharqdagi nimasidan bir imkon qadar sifat endi e, ya'ni bu armiya tashkil qilinayotganda bularning hammasi bu, bu, bu bir biri bilan uyg'un keladi ularning umumiy gapi bor edi turkistonning hukumatining u yoqdagi vakili sifatida va o'sha ketayotganda qaysi maqsad bilan ketayotgan bo'lsa otilayotganda ham o'sha maqsad yo'lida otilayotgan edi ko'pchiligi o'ttizinchi yillargacha ham demak e, bir mustaqil davlat tuzish orzulari hal bo'lganmi shunda shuna o'ttiz yettinchi yilda ham bor edi o'ttiz yettida ham hmm. hali qutulamiz sovetlardan degan fikr Al, bo'lgan albatta sobir rahimovlar o'sha o'ttiz oltinchi hmm. yilda mirkomil mirsharapovlar o'zbek otliq armiyasining o'sha e, mirsharopov yigitlari degan qo'shiq tasavvur qiling bu mirsharopov yigitlari degan qo'shiq marsh deydida de. hmm. oddiy maktablarda de. eng qizig'i maktablarda jismoniy tarbiya darsini o'qitish ot bilan qurol bilan ishlash bularning hammasida bir birida zapiskalari borda agar kerak bo'ladigan bo'lsa demak jangovar ruhni yo'qotib qo'ymaylik mm -hmm. albatta ertaga urush bo'ladi albatta ertaga demak bizni o'zimizni e, demak istiqlolimizni ushlash uchun imkoniyat bo'ladi shay turishgan ya'ni albatta bu bu juda bu fayzullo xo'jayevniham e, akmal ikromovni ham nima uchun bo'lmasa akmal ikromov e, masalan samarqandga boradigan bo'lsa mirkomil mirsharapovning uyida turadi nima uchun ular teatrda yonma yon o'tiradi farzandiga nega komil deb ism qo'yadi komil ikromov yozuvchi hau mirkomilku komilku mirkomil atab va b bu yerda bu harbiysiz hech narsaga erishib bo'lmasdi ilm fansiz mamlakat qurolsiz ilm fansiz pulsiz istiqlolga erishish haqidagi bu gap afsona lekin bitta narsani haligacha tushunmayman uzr mavzuga aloqasi yo'q nimaga boshqa bir farzandiga urgut ismini bergan akmal ikromovni o'g'li urgu urgut ismini olgan urgut ikromov urgut ham xuddi shunday ma'noda xuddi o'sha yuksaklik turkiy bir u paytda ma'nosidan kelib chiqqan u paytda akmal ikromov akmal emas edi elxon edi chig'atoy gurungida elhon laqabi bilan taxallusi bilan she'rlar yozgan turkiy elon elxonda mm. elxon elxon paytda o'g'liga urgut qo'ydi uni onasi o'zbeklardan edi keyinchalik bir marta moskvaga borgandan keyin onasi aytadiki sen yaxshisi shu shulardan uylanda da men meni tinch qo'y deydi men bu davrada <laughs> o'tirolmayman deydi bu juda qiziq tarix xullas ya'ni o'sha davralar bular endi shunaqa diniy tarbiya olgan bo'lganda uni qabul qila olmagan sababi hmm. kommunistlarning boshida axloqi yo'q edi o'sha turli o'yinlar turli nimalar chunki hmm. unda oila bo'lishi mumkin emasdida shu hmm. darajada axloq nimalashib ketdiki deyarli hammas seflisga uchragandi hmm. bu o'sha yigirmanchi yillarning o'sha nimasi fojiasi shu yerda edi sovet davlatida axloq yo'q buni bu, e, bu demak eskilik sarqiti degan narsa bor edi shuing uchun mahalliy rahbarlarning hammasining e, demak e, u nima bo'lsa o'zlarining ayollarini nima qilmagan bu bu ularni nimasiga to'g'ri kelmagan yaxshi so'rab oldingiz mana ugi masalasini ham qiziqardim mana sababini ham mana biz ham bahonada bilib oldik endi ustoz qarang mana biz hozir o'sha germaniyaga ketib o'qigan o'sha yoshlarimizni taqdiri haqida suhbatlashyapmizda tabiiyki savol tug'iladi ularni orasida qizlar bo'lganmi a tabiiyki bo'lgan lekin kim ya'ni ularni siymosiga biroz oydinlik kiritsak endi bir ming to'qqiz yuz yigirma ikkinchi yilning birinchi sentyabr sonida turkistonda turkistonning kelgusi degan maqola bor mm -hmm. xayriniso majidxon yozgan mm -hmm. xayriniso majidxon o'sha o'n olti yoshida bizni muzeyimizda u kishining qur'oni turadi u kishini yozgan maqolasini o'qisangiz titraysiz maktabning vazifasi nima nimaga ta'sir ijro yo'q nimaga teatr teatr emas va o'shanda aytadiki bugun temir yo'l turkistonni jahon iqtisodiyotiga bog'lagan ekan demak biz o'sha agrar sohalar o'sha madanchilik eng qizig'i gap shu maqolada hayrinisa aytadiki hali biz oltin bahosiga yevropaning stanoklarini sotib olamiz ancha vaqt deydi hmm. sababi faqat o'sha stanoklar o'sha e, texnologiyagina demak bizni oddiy mahsulotimizni tovarga aylantirishi mumkindedi bu bu yoshdagi odamning hali germaniyaga ketmay turib bu maqolasi juda katta e, ahamiyatga ega o'sha payt uchun mm -hmm. ham e, juda va u qaytib kelgan paytda aytishadiki demak ikkita tuflisi bo'lsa bittasini tashlab kelib o'rniga joy egallaydi deb de, kitob solib olib kelgan ekan chunki mm -hmm. o'ttiz yettinchi yilda uni qamoqqa olgan paytda olib kelib sandiq sandiq nemis tilidagi kitoblar va o'zining o'sha lug'atini meditsina lug'atini englan bilan birgalikda professor englyand toshkentga fayzullo xo'jayev germaniyadan olib kelgan professor bilan birgalikda o'tirib har bir so'zni nima qil o'zi lug'at tuzgan o'zi o'sha meditsina lug'atini tuzishga kirishgandi terminlar lug'atini va undan tashqari kasalliklarga va o'sha meditsina nimalari priborlari va bu bu kitoblarni hammasini yoqadi shunda otasi yig'laydiki sizlar bir siyosiy narsani emas sizlar ilmni yoqayapsizlar sizlar demak buni jinoyatchi bo'lsa bunga buni olinglar olib ketinglar lekin kitobni yoqmanglar deydida ota qizimni jinoyati bo'lsa olib ketinglar kitobni yoqmanglar kitobku bu bu mehnatku deb va o'shanda men seni boshingni yedim qizim deb hali yig'laganini aytadi bu juda dahshatli nima edi va shunday hayot o'tdi ikkinchisi maryam sultonmurodova bu uzoq yashagan oltmish sakkizinchi yillargacha yashagan lekin turmama turma matonat degan hozir bir film olyapmiz bu kishi yosh xivalklarning lideri o'sha ziyoli oiladan bo'lgan a albatta xorazmning birinchi rahbarlaridan o'sha jumaniyoz sultonmurodovani qizi va o'zi ham shu sohada ishlab nima qilgan bu kishini maqolalari masalan gyote haqidagi maqolasini o'qisangiz saodatning birinchisi o'sha yorqin hayot degan e, nima e, jurnal ayollar jurnalida ishlagan va o'sha nemis adabiyoti haqida maqolalari bor gyote haqidagi uni hattoki haligi shu sohani olimlari ham juda yuksak baho beradi ya'ni bu kishi olimday tafakkurga ega <imit> va maqolalari juda ka, katta chunki yevropani ko'rib kelgan bir yulduz edi o'sha zamonasi uchun uni ham demak juda og'ir hattoki bunga shart qo'ygan gazetaga obuna bo'lmaysan deb bu, ki, bu de, asosiy qismi sibir turmalarida o'tdi uchinchi qiz uchinchi qiz saodat xonim u kishi turkiyada yashagan mustaqillik to'qson ikkinchi yil vafot etdi etdigan adashmasam mustaqillik haqida eshitib va uchta o'zbek qizi bundan tashqari xayrinisa ismoilova bor edi xonim bor edi o'ndan ortiq ular endi tatar gulsun ular hammasi o'zbekistonda yashagan o'zbekistonga chunki bilmadim balki o'sha buxoro bergan ozgina pul uchunmi balki nima uchunmi hammasi samarqandda toshkentda yashashgan o'sha mm -hmm. e, ruqiya e, yoki bo'lmasa gulsumlar bular e, rahimovalar bular e, bizni olimlar e, sifatida yashadi hammalari o'ttiz sakkizinchi yilda otib tashladi yagona tirik qolgan e, qizimiz shu e, e, maryam sultonmurodova va yaxshi E, bu kishini e, nimasidan biz bilamizki elliginchi yillarda oqlanayotgan paytda har bitta o'zining kursdoshlariga xarakteristika beradi biz uni hech kimda ko'rmaymiz haligi mm -hmm. tabiatidagi fe'lidagi kim xushchaqchaq kim e, demak o'ta e, bosiq mana shu narsalar haqida va ularni bir siyratini e, suratini bizga tasvirlab ketgan o'sha mm -hmm. so'raqlarda e, demak shunaqa e, bitta uchta o'zbek qizi haqida aytishim mumkin hozir bir masala hayol esga kelib qoldi ustoz siz bilasiz endi soha va nima ilm fanda yurgan odam sifatida endi filologiya ichidagi bu muammo lekin hamma sohaga zarar keltirayotgan muammo bor haligacha terminologiya masalasi muammo bizada achinarli holatda achinarli yetarli darajada terminologiya ishlab chiqilmagan lug'atlar yetarli emas juda oz miqdorda endi sovet davrida chiqqan yangisi bo'lsa u qayta nashr aksariyat terminlar yaxshi ishlanmagan mm -hmm. ruschadan ko'chirib qo'yilgan hozir qarayapman endi suhbatimiz davomida e'tibor beryapman ana lug'atlar tuzgan terminlarni ishlab chiqqan juda ko'p yoshlar o'sha germaniyada o'qish jarayonida shu narsaga e'tibor bergan ya'ni shunchaki bir sohani o'rganish bilan cheklanmasdan o'sha sohaga oid terminlarni yaratishga harakat qilgan bilamiz katta avlod jadidlarda ham shunaqa ishlar qilingan masalan elbekni o'zi qancha ish qilgan yoki munavvar qorida qancha harakatlar bor mana shu narsa qarang yo'qolib ketganda endi masalan elbekni qancha fosh qilishgan bilasiz matbuotda fosh qilib bunaqa lug'at chiqaribdi o'zbekcha terminlar tarjima nima o'zbekcha tarjimalar taklif qilibdi millatchilik bu to'g'ri kelmaydi buni fosh qilishgan endi qo'shtirnoq ichida mana kitoblarni tarjimalarni yoqib yuborgani haqida eshityapmiz o'sha şey, davrda qabul qilingan qarorlar natijasida muammo hozirgacha kelyaptida uh -huh. haligacha bizda bir tuzuk terminologiya ishlab chiqilmagan sovet davrida ham nima deydi aniq tabiiy fanlar endi ko'proq rus tilida rivojlandi uh -huh. e, mahalliy tillar o'zbek qozoq tojik tillarida ko'proq folklor adabiyot e, uh -huh. e, ona tili degan fanlarga ozgina erkinlik berildida narigi sohalarda bilmadim endi yani u sohalarga man kirib chiqmaganmanu e umumiy vaziyatdan xabarim bor ko'proq ruscha ishlangan aniq fanlarda hozirgacha ham rus tilida ishlanadi o'zbek tilida yetarli imkoniyat yo'q deyiladi terminologiya yo'q instrumentariy yo'q deyiladida vaholanki qanaqa katta muammo bu ha qarang o'sha davrdan kelayotgan muammo qanaqadir sun'iy to'siqlar ham qo'yilgan ekan hatto oi haqiqatdan ham endi bu yerda juda men uh shu to'g'ri aytyapsiz shu holigacha o'ylayman bularni bir maqolalari borda masalan sattor jabborni o'sha kimyo e, terminlarini lug'atini tuzayotgan paytda aytadiki e, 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 biz deydi hozir endi bu o'ttizinchi yillardagi gap hozir qirg'iziston qozog'iston ozarbayjon turkmaniston degan davlatlar paydo bo'ldi deydi e, va ular ham deydi xuddi biz tuzayotgan muammoga duch kelyapti deydi biz bir xalqaro so'zni qabul qiladigan bo'lsa bomaslahat bo'laylik bitta so'zni olaylik hmm. toki biz eski mana bu yangi so'zlarning kirib kelishi bizni uzoqlashtirib yubormasin masalan bizga ko'proq rus so'zlari kirib keldi turkiyaga fransuz so'zlari kirib borganda natijada asrlar davomida bir birini tushuna oladigan xalqning endi tushunmaydigan so'zlari ko'payib ketyapti yoki <yokabu>, bo'lmasa arablarga ham fransuz so'zlari kirib borgan bu demak bizdagi bilgan arab tili bilan mana shu darajada xassos masalaga yondashgan ya'ni endi haqiqatdan to'g'ri aytdingiz saksoninchi yillargacha hattoki tarix fanida ham dars bo'layotgan paytda tarix fanda ham asosiy uh, adabiyotlar sifatida yetmish uh, foiz ruscha adabiyot va mm -hmm. o'lib qolarmidi shu demak shuni tarjima qilishni nima qilsa yo'q o'sha millatga tobeligini ushlab turish uchun bu narsa qilinadi jahon e, adabiyotdan imkon qadar foydalanmaslik shunda uni tafakkuri oshib ketish kerakda kerak emasda e, xalqaro tadqiqotlardan uzoq ya'ni oxirgi nuqta moskvada qilingan dissertatsiya e, peterburgda chiqarilgan nashr bo'lishi kerak shu bilan insonlarni ongini ushlab biz endi albatta tarjimachilikni rivojlantirish kerak bularning nazarida demak agar bir fan o'sha tilda o'sha farzandning ona tilida ongiga kirmaguncha u ixtiro qilolmaydi ya'ni shu shu fan shu millatda ildiz otmaydi deydi dominanta o'sha fanni o'rganayotgan tilidagi ham adabiyotga ham tafakkurga qul bo'lib qoladi bu narsani bular o'sha payt anglagan edi bugungi kunda ham o'zini ahamiyatini aytganingizdek yo'qotgani yo'q <laughs> <laughs> fanimizdagi muammolar qisman bo'lsa ham shu hamo'shadavdaoan terminologiya yo'qligi aynan o'zbek tilida ilmiy tafakkur rivojlantirilmagani siz aytganday aynan o'sha ona tilida fan haqida fikr yuritish maqola yozish qiyinligi <laughs> <laughs> mana shu sababli ham bor ustoz suhbatimiz so'ngida man asosiy savolni o'rtaga tashlasam ya'ni bu buyuk va o'z navbatida murakkab jarayon qachon to'xtagan sovetlar davlati yoshlarni g'arbga o'qishga ketishini qachon cheklagan va umuman ana o'sha yoshlar g'arbda o'qib yoki boshqa davlatlarda o'qib mintaqaga qanday hissani qo'sha olishgan mana shunga to'xtalsak endi imkoniyat juda kam vaqt berildi sababi masalan sattor jabborni ko'proq aytdim o'ttizinchi yilda kelgan bo'lsa o'ttiz yettinchi yilgacha mm -hmm. tabiiy kelgan odam birozgina moslashadi lekin o'sha sohadagi kimyo sohadagi akademiklarni yetishtirdi mm -hmm. ya'ni u odam o'zi toshkentlik uyi mm -hmm. toshkentda ota onasini bag'rida nima qilsa yashasa bo'ladiku borib darsini o'tib ketsa yo'q u kishi yotoqxonada yotoqxonada yashadi talabalar bilan doimiy aloqada bo'lish uchun o'sha akademik bor shu sohada ustozi shogirdi deyiladi u kishiga o'zini kostyumini sovg'a qilgan qaq ekan shu bola endi qo'qondan kelib nima qilayotganda o'zini kostyumini kiyar ekan buni kostyumi bor deb talabalar nima qilar ekan hattoi kiyib yurgan kiyimini talabaga bera oladigan darajada choponni yechib beradi deydiku mm -hmm. buni maqsadi shu endi lug'atchilikdan tashqari dars o'tishdan tashqari laboratoriyada mm -hmm. masalan ko'mirdan o'sha yoqilg'i sifatida e, neftga o'xshagan bir o'sha paytda muammolar bo'lganda u germaniyadagi muammolar lekin shuni turkistonga olib kelgan xuddi shunday meditsina sohasidagi jahon muammolarini bular laboratoriya endi yana bitta narsa bor tekstil qarayapti paxtachilik rivojlanyapti biz paxtani xomashyo sifatida jo'natmaylik muhammadjon mo'minov bor bu yerda aloiddin isomiddin bor bular o'zbekiston hukumatiga qo'yganki yirik kombinatlar yaratish toshtekst farg'ona tekist o'sha paytda eng katta sotsialistik qurilish sifatida nima qilindi yoki bo'lmasa arxitektorlari o'sha paytdagi qurilgan bino med qarang nimaga qarang berlin universitetini maketiga o'xshaydi qurilishlarda toshkent shahridagi o'sha yillardagi o'ttizinchi yillardagi qurilishlarda germaniyaning ya'ni bular fayzullo xo'jayevning bitta gapi bor germaniyadan kelgandan keyin aytgan ekanda katta yig'ilishda men millatimni demak moskvaga qul bo'lishib qolishini istamayman shuning uchun germaniyaga talabalarni jo'natdim ishonamanki demak uh, ulardan balandroq ilm borligini bilgan va o'sha bil, e, buloqdan ichgan demak insonlar o'zi demak unga tobe bo'lmaydi tafakkur ham tobe bo'lmaydi degan ekan va shu haqiqatdan ham samarasini berdi keyinchalik biz sovet ilm fani yetishtirgan darg'alar degani faqat bular otib tashlangandan keyin ular tiliga ham olmagan o'sha akademiklar shogirdlari vaholanki shogirdlari judayam yaxshi biladi ularning o'sha doimiy o'tgan masalan germaniyadan texnologiyani olib kelyapti birorta mutaxassis yo'q ulardan boshqa o'sha texnologiyani tushunadigan qisqa muddatli o'quv kurslari tashkil qildi ishchilar mahalliy millatdan o'sha muhandislar tayyorladi va bu bu texnologiya bu qurilishlar demak o'zbekistonda juda katta nimani berdi ancha vaqt ustunlikni bizda ushlab turdi demak o'ta qisqa muddatda o'sha elektrlashtirish sohasida yoki bo'lmasa boshqa sohalarda aytdikki o'zbekistonning bir ilg'oriroq bo'lishiga mana shu yigirma ikkinchi yilda bularning tashabbusi bilan qilingan bitta harakati aytdik yigirma uchinchi yilda bir odam jo'natolmadi dedik <laughs> bitta qilingan bitta толчок o'ttiz yettinchi yilgacha keyin saksoninchi yillargacha bo'lgan ularning nimalari qonida o'sha <laughs> ilmida o'sha yutug'ida shu o'ynadi bu juda katta hodisa juda juda yaxshi bir samarasini berdi deb o'ylayman garchi ularni yo'q qilib tashlagandir lekin bugungi o'zbekistonning poydevorini qurishda ularning o'ziga xos zalvorli hissasi bor bugungi suhbatdan nima deydi ko'p xulosalar qilib ubordim xulosa xulosa deb gapiryapman ancha og'ir suhbat bo'ldi chunki ham ko'p yangi bilimlar oldik boshqa tomonlama o'ylantirib qo'yadigan odamni yuragini azoblaydigan faktlar ham o'rtaga tashlandi endi bizni maqsadimiz faqatgina ilm fandan gaplashish emas balki mana shu mintaqamizga oid ilm fan bilan shug'ullanayotgan olimlarimiz oydinlarimizda ham keng ommaga tanitish shu uchun ba'zi bir nomlarni tilga olsam degandim endi bahrom aka bizni loyihadan oldin ham o'ziga yarasha nomga ega bo'lgan shaxs lekin balki adib holatni hamma tanimas balki tanir bilmadim u kishi o'zi bizni mintaqa vakili bo'lmasa ham mintaqamiz bo'yicha juda yaxshi tadqiqotlar olib borgan xususan uh, uh, making uzbekistan degan kitob o'zbek tiliga tarjima qilindi do'stlar u kitobni o'qish shart o'zbekiston tavalludini nazarda tutadi ha o'zbek tilida adashmasam shu nom ostida chop etilgan uni o'qish kerak mana til bilmagan odamlar ham o'zbekcha o'qishi mumkin shu uh, kishini tadqiqotlaridan kelib chiqadigan bir umumiy xulosa bor mm -hmm. aytadiki o'zbekiston ko'pchilik uh, aytganaqa sovet siyosatini mahsuli emas ko'proq jadidlarni e, loyihasi edi jadidlarni g'oyasi qanaqadir bir shaklda qisman e, sovet davlatini ko'magida qisman to'sqinligi bilan amalga oshgan <laughs> lekin jadidlar e, harakati o'sha kuch bilan to'xtatilib hammasi qatl qilingan yoki qamoqqa e, tashlangan jazolangan shunaqa qilib bu millatni shakllanishida bir to'xtash vujudga keldi degan bir shunaqa xulosa beradida shu mm -hmm. xulosa ancha haqiqatga yaqinligini bugungi suhbatimizdan bilamiz ustozni tadqiqotlari ham bunga qo'shimcha bir dalil bo'lyapti mm -hmm. qaysi ma'noda endi boya aytdik rossiya imperiyasi va sovet davrini kolonial siyosati haqida gaplashdik e, kolonial siyosatni bir shu kolonializm haqidagi bahslarda ko'p aytiladigan bir argument bor ho'p endi bosib oldik mustamlaka qildik lekin madaniyat olib keldikku deyishadida hmm. <laughs> rus millatchi qanaqadir mualliflari bor qanaqadir nashrlari bor shulardan ba'zida eshitib qolamiz aytiladiki mintaqaga biz madaniyat olib keldik elektr tokini olib keldik yo'l qurib berdik unitazda o'tirishni o'rgatdik deyishadid endi hozir man nima deya olaman va bugungi suhbatimizdan keyin aslida ularsiz ham shu ishni eplasa bo'lar ekan shu yo'lda harakat qilgan mana qanchadan qancha isimni o'zimiz uchun kashf qildik kerak bo'lsa sovet olimlaridan ko'ra ham ilg'orroq bilim tajribaga ega bo'lgan mutaxassislar yetishib chiqqan ekan o'zi umuman jadidchilik harakati shunaqaki o'rgangan sayin hayron qolasanda kimlardir endi yani, hatto o'zimizni olimlar ichida bor jamiyat orasida real ta'siri bo'lmagan bir kichikroq romantik guruh bo'lgan deydida de, lekin <laughs> oddiygina o'sha ko'mak tashkilotini tuzib bir necha yuz bolani o'qitishgani natijasida qarang aynan o'sha yoshlar e, turli sohalarda e, ishlab o'sha sohalarni boshlab bergan ya'ni boya aytganimdek kimdir kelib bular e, odam bo'lsin deb o'rgatmaganda mahalliy kadrlardan tashabbus chiqqan bizga ham beringlar texnologiya bizga ham shuni e, pul beringlar imkoniyat beringlar zavod quraylik yo'l quraylik degan o'zlari harakat qilganda bular ularni harakati bilan hatto keyingi o'zbek o'zbekiston sssrdagi keyingi taraqqiyot ham o'sha ilm fanda qaysi sohada bo'lmasin mana shular bergan bir turtki bilan bo'lib chiqyaptida ya'ni ularni shogirdlari davom ettirgan bu o'sha jadidchilik harakatiga haligacha hatto yetarli baho bermaganmizmi deb o'ylashimga sabab bo'lyapti asosiy yakuniy xulosam shu to'g'ri ha va e, yuqoridagi mana shu barcha fikrlarga qo'shilgan holatda bir narsani aytib o'tishim kerakki bu podkastimizni bugungi qurultoyimizni qaysidir ma'noda qandaydir bir qayg'uli nuqtada yakunlayapmiz chunki millat fidoilarini qilgan ishlari har kuni bizni lol qoldirishdan to'xtamayapti mana ustoz eldar aka aytgandek biz har kuni bu millat fidoilarining qilgan ishlarini o'zimiz uchun kashf qilyapmiz va nazarimda arxivlarda hali ularni o'rganilmagan qo'l tegilmagan ishlariga oid bo'lgan hujjatlar nihoyatda ko'p balki kelajakda yosh olimlar yosh tadqiqotchilar o'zlarini faoliyatini o'zlarini o'sha ilmlarini bu narsaga baxshida qilishadi va so'z so'ngida albatta ustoz ustoz bahrom aka mirzayev va germaniyada ta'lim olgan turkiston yoshlari kitobini barchangizga tavsiya qilamiz albatta olib o'qing qolaversa ustoz eldar aka yuqorida tilga olgan o'sha o'zbekiston tavalludi kitobi ham ushbu davr bo'yicha nihoyatda muhim bo'lgan kitob ustoz uh, tashrifingiz uchun ajratgan vaqtingiz uchun katta rahmat bu nuqtada qurultoyimizni yopiq yag, deb e'lon qilamiz barchaga rahmat salomat bo'linglar go'zal farg'ona qoldi ko'ylagingdan aylanay tarqalib ketgan qora vahshiy sochingga boylanay Vakşi bir o'rmon kabi bag'ringni bosmishdir qamash ko'zlaringda kech ko'rinmas bir olov bir ot ko'zlaringda hech ko'rinmas bir olov bir oq yonish ko'zuq yavlarga yovlarga osmishko'ksini bir qora parda bosib bir tuprog'ingnin ustini ko'zlaring so'lgan o'lik ruhing bilan boqding menga hurtulishning yulduzi aslo ko'rinmasmi senga hur tulishning yulduzi از ساکرون از موسیقی o'tkir qilich kesmak kayolari qo'lim biz butun ojiz ojizlayib bagri ezilgan sen uchun bul qadar qonlar to'kildik sarfladi barcha kuchn bu qadar qonlar to'kildik sarfladi barcha kuchun yig'lama yurtim agarchi bu kuningda yo'q bahor yig'lama yurtim agarchi bi kulingdayu bahor kelgusi kunlarda baxting yulduzi o'ynab qolar kelgusi kunlarda baxting yulduzi o'ynab qolar